Azizlar, assalomu alaykum. Kontakt loyihasi efirda biz M-Factor loyihasi doirasida ko'plab biznes egalarini faoliyatini dalolat qilishni reja qildik. Albatta, kontakt loyihasi bunda ko'p biznes egalarining xizmatlarini bizani muxlislarga, bizani auditoriyaga tanishtirishga imkon bo'ladi. Har doim aytaman, kontakt yo'qmi? Kontrakt yo'q. Kontakt bormi? Kontrakt bor. Do'stlarimizda biz dalolat qildik. Due diligence deydi. Yoki sen meni ishontir muhabbatingga qo'lingdan nima ish keladi, qaysi soha vakilisan, nima sohadagi xizmatlar bo'lsa, sizga murojaat qilsak bo'ladi degan ma'nodagi ko'rsatuv amalga oshiramiz. Bugungi qahramonlarimiz albatta yana o'zlarini batafsil tanishtirishadi, lekin biz siz bilan bugun naming, branding, vizualizatsiya va shu sohadagi boshqa qo'shimcha mavzularni yoritishga harakat qilamiz. Inoyatilla aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Charchamadingizmi? Rahmat. Xursand bo'ldim sizni ko'rib. Sizni ismingiz? Muhammad aka. Demak, Inoyatilla akam, Muhammad akam hozircha рабочий naзванiyalari Unique loyihasining asoschilari va hattoki biz ham shu narsani gaplashyapmizki, unikal bo'lsa-da, to'g'ri yechim bersa-da, hattoki sizlarni rebranding, renaming mavzular yanada sizlarning mavqeinglarni professionallar ichida yana yangi pog'ona yopib chiqadi dedik. Shuning uchun bugun bu mavzularni, hatto o'zlarining loyihalarini va hattoki sizlarning loyihalarini bir analiz qilamiz. Inoyat aka, bo'lmasa so'zni sizga bersam, qisqacha o'zingiz haqingizda ma'lumot berarmizda, keyin asosiy mavzuga o'tamiz. Men ukam bilan oldin marketing agentligiga asos solganmiz. 2021-yilda o'zligimiz ustoz shogird bo'lib, chet el loyihalariga assistent bo'lib ishga kirib, o'sha yerda bir 20 dan ziyod loyihaga assistent bo'lib ishlab, keyin O'zbekiston bozorida ham mana shu marketing masalasi bo'yicha bozor borligini bilib, keyin yechim berish kerakligini bilib, ukam ikkalamiz Unique branding agentligiga asos soldik ustoz. Hozirga kelib, Xudoga shukr, 100 dan ziyodroq loyihalarni patentni o'tkazib, renaming qilib, rebranding qilib berganmiz. Bu brendni o'zi kelgan payti siz aytgandek, boshida o'sha analiz qilish jarayonini ko'rib chiqib, auditoriyasini o'rganib, konkurentlarni o'rganib, mahsulotini o'rganib, o'shunga kelib, Xudo xolasa biz nima deydi, kommersiya предложение berib ish boshlaymiz. Zo'r. Demak, mana Muhammad akam ham, Inoyat akam ham qisqacha ma'lumot berishadi. Bugungi kunda Unique marketing va branding agentligini asosiy mijozlari qaysi xizmatlar sohasida sizlarga murojaat qilishadi va qaysi yechimlarni olishadi? Bu bo'yicha ukam gapirib bersa. Xo'p, hozirda biz Unique branding agentsiyasi asosan naming, branding va patentlash bo'yicha yordam beramiz. Bizning asosiy xizmat turimiz bu naming hisoblanadi. Biz naming ustida ko'p yillardan beri optimizni oshirib ishlab kelyapmiz. Uni SNG davlatlaridagi eng yaxshi brending agentsiyalaridan o'rganganmiz. U jarayonlarning tahlil jarayonlari bo'lsin, keyin patentni o'tirish jarayonlari bo'lsin, fonetik tahlillar bo'lsin, nomlarni hammasini o'zining jarayonida professional tarzda amalga oshirib kelyapmiz hozirgacha. Va shundan so'ng brending nimasini xizmatini yo'lga qo'yganmiz. Brendingdan so'ng biz o'z patentlash xizmatimizni ham yo'lga qo'yganmiz. Qisqacha shu xizmatlarni hozirda amalga oshirib kelyapmiz. Ko'proq hozirgi kunda sizlarning kuzatuvinglar, odamlar kompaniyaning nomi bo'yicha murojaat qilishyaptimi? Tovar yoki xizmatlar bo'yicha murojaat qilishyaptimi? Asosiy produktlar mana yuzlab yoki STM qilib olib kirish trendga aylandi. Oxirgi payt biz ko'rayotganimiz. Masalan, aytishyapti, shu 90-2000-yildan beri men biror mahsulotni sotyapman. Oddiy misol Xitoy mahsulotini olib kelib, endi men o'zimnikini 30 zavodiga brendimni berib, menikini bosib berishmoqchi. Endi men o'zim bu brendning ustida ishlaydigan asosan tendensiyani ko'ryapmiz. Bu aslida juda to'g'ri yechim va to'g'ri og'riq va shu og'rig'ini his ketdi. Hatto bizani o'zimiz bir paytlar Rossiya g'oz olib kelib 10 ming, 20 ming, 50 ming dollarlab marketing o'tkazamiz. 3 oy yana boshqa brendlar. Biz popularizatsiya qilib berardik, konkurentlar olib kelib 10 tiyin arzon bo'lsa ham sotardi. Siz bu bozorni tarbiyalaysizda,
tayyor pishgan ovqatga siz xarajat qilgan xarajatni qilmagan holda Mировой kompaniya nima deydi? Men deydi, bitta odamdan зависимость bo'lishni xohlamayman. Lekin bitta odam san uchun 100 ming dollar bozorni tarbiyalashga ketganini katta xolam yopadimi degan savol turadi. O'shaning uchun yo u marketing xarajati головной yopish kerak, foydani hisobda yo rынокka kirish hisobda, yo sizga o'xshagan odam unga pul tikkandan keyin uni kompensatsiyasini tovar yoki xizmatdan foydalanib olish kerak. Agar ras u kompaniyani u mahsulotiga, brendingga siz xizmat qiladigan bo'lsa. Yoyinki haqiqatdan ham to'g'ri tanlab, bugun mana man degan konditsionerlar bo'lsin, mana man degan bitovoy texnikalar bo'lsin, o'zini hozirgi ta'bir bilan aytganda STM degan shaxsiy brendini patentlaydi. Xitoyga borib, xuddi eng zo'r sifatli konditsioner bo'lsin, sifatli konstovar bo'lsin, sifatli boshqa narsani chiqargan odamga xuddi shunaqa kurishgani mani brendim bilan chiqarasan. Mana hattoki uzoqqa bormaymiz, korzinkaga kirsangiz 365 degan brend bugun deyarli borgan sari assortimenti 100 tadan oshib ketdi. Boshida bitta, ikkita, 3 ta, 4 ta edi, buni makaronni sotardi, buni parashogini sotardi, buni unini sotardi, buni shakarini sotardi, buni pechenisini sotardi. Bugun kim bilan bo'lishidan qat'iy nazar 365 kun siz vaqtida makaron qilib bera olmasangiz, boshqa odamga olib bo'lsam, u 365 ham bularga o'xshagan kimdir patent qilgan. Deng bo'lishi mumkin. Bularga nima yechim bera olamiz? Hammali million dollarlik investitsiya etapida emas-ku. Lekin endi boshlangan kafe bo'lsin, oddiy pardachi bo'lsin, hattoki oddiy bitta Telegram kanal, YouTube kanaldagi loyiha ham o'zini ismini, o'zini identikasi bo'lishini xohlayapti. Bular ham muhim, to'g'rimi? Shunaqa. Ustoz, o'sha payti ham mijozlarimiz bizga aloqaga chiqqan payti sizni o'sha taklifingiz munosib bilan biz analiz ko'rdik. Katta ko'pchiligida hali ham birovni mahsulotini olib kelib, bozorga birovni brendini reklama qilib, pul sarflab sotishyapti. O'sha payt siz taklif berib, tushuntirib berganingizdan katta ko'pchilikni fikr o'zgardi, sразу yozishni boshlashdi. Ustoz aytganlari oldin o'ylardim, lekin tasdig'ini topmagandim. Endi tasdig'ini topishga yordam berdi ustoz. O'sha payti ham o'zi marketingda ham eshitdi ustoz, oldin social mediada, SMM, masalan Instagramda sotib ko'r, kichkina summaga mahsuloting klienti auditoriyasi bo'ladigan bo'lsa, keyin kattaroq reklama kampaniyalarini tashkil qildik. O'shaning uchun boshida biz analiz qilib nomdan boshlaymiz. Xarajatingiz katta bo'lmaydi. O'sha qanaqa nom bo'lishini xohlayotganini oldin so'rab o'zidan, keyin kichkina o'sha analizlarni o'tkazib taklif berishimiz mumkin. Oldin nomni tanlab olib, patentga o'tishga nima deydi, ishonch komil bo'lgandan keyin bu yo'g'ini boshlasak bo'ladi, xudo xolasa. Demak, bizning ta'birimiz bilan bular bilan klubdagi do'stlarga ham, o'zimizdagi Husan akani oddiy My Life Planner'dagi oddiy biznes klubda, biznes nima deydi, guruhidagi do'stlarga ham aytdiki, azizlar, hattoki farzandimiz tug'ilsa, raddomdan olib chiqishga ruxsat bermaydi toki metrkani olib kelmasangiz, metrkada toki farzandingizni ismini qo'ymagunicha metrka bermaydi. Lekin bizning bolalarimizdan da yosh katta biznesimiz brendning nomi yo'q. Hasan aka pardachi, Husan aka partachi, Inoyat aka romchi, palonchi doskachi, mana shunaqa bo'lib yuribmiz. Lekin butun nomai a'mol, butun bizning faoliyatimiz mana Dekismi, Infactormi, Golden Lake'mi, Central Towers'mi bizning qilgan xatti-harakatimiz o'sha "Скажите, ребята, как его зовут" degan nomni ustiga kapitalizatsiya bo'ladi. Uni har bir qilgan xatti-harakatimizga tamg'a, imzo, o'sha narsani berishimiz bu insonlarga nima beradi? Har bir insonni, hattoki oldingi nimalarda, mamlakatlarda o'zining tamg'asi bo'lgan. Menda bekorga hozir tamg'ani 2 marta ishlatmadim. Imzo brendini qarang qanaqa. Sizlarniki Unique'dan ko'ra tamg'a degan brend bor. Har bir insonni o'zining tamg'asini, hali pechatni shtampini biz yaratamiz deydigan. Mana o'sha tamg'a degan narsa har bir insonning o'zining tamg'asi bo'lishi kerak deysiz. Tushuntira oldimmi? Chunki tamg'a o'zbek segmenti uchun mani o'zimni tamg'am bo'lishi kerak. Chunki sizlarni qilib bergan ish insonlarni tamg'asini yaratishdan iborat. Kimdir Golden Lake,
kimdir Golden Lake'ga tamg'a sifatida ishlatyapmiz. To'g'rimi? Central Towers u ham tamg'a. Chunki любой narsa mana bu yerda hammasi tamg'a. Kimdir imzo degan bo'lsa, bu tamg'a va tamg'a brendi hali ishlatilmagan. O'shaning uchun men o'ylaymanki, bugun Unique brendini rebranding tarixiy so'zi ham tug'ilishi mumkin, yangi tug'ilgan kuni bo'lishi mumkin. Chunki hattoki yosh katta do'stlarimiz bilamizki, yoshligimizda ota-onamiz bunaqa ism qo'yishgandi, keyin ustozlar bilan, ulamolar bilan maslahat qilgan holda ismini o'zgartirdi. Yoshligimizda endi o'sha paytdagi Sovet tuzumidagi bilmagan holda, qaysidir ism ma'nosini bilmagan holda shtamp nima deydi? Shu shtamp to'g'ri. Shtampmi? O'zi nimasi shtampida? O'sha uchun tamg'a shtampda menimcha. Shu o'zingizni shtampingiz. Har bir narsani o'zini podpisi, o'zini imzosi, o'zini tamg'asi bo'lgandek, mana men degan narsani tamg'asi bo'lgan, tangalarning o'zini tamg'asi bo'lgan. Yoshligimizda bilardik, Buxoro amirligini o'zini tamg'asi bo'lgan, Qo'qon xonligini o'zini tamg'asi bo'lgan, Xorazm xonligini o'zini tamg'alari bo'lganda. O'sha bu tangaga qarab, bu Rossiyskiy rubl, O'zbekiston so'm kuponi yoki deyli Tojikistonning somoni, Qirg'izistonning somi yo boshqasi deganda o'zini oblik. Ikkinchisi oblik. Oblik nima bo'ladi o'zbekchasiga? Oblik bu ham znakka o'xshaydigan narsa. Tushuntira oldimmi? Mana bizani aslida qiladigan ishimiz oblik. Istara, yuz, qarash, ko'rinish, o'zbekchasiga nimadir bormi? O'shaning uchun sizni o'zingiz Unique nomidan da tashqari alternativ bularga qaysi nom bilan bo'lish tavsiya qilardingiz? Keling, o'ziga xos bir konkurs amalga oshiramiz. Agar sizni nomingiz bularni namingini rebranding bo'lishiga sababchi bo'lsa, bularga men bir iltimos qilaman. Qaysi nomni mana shu muxlisimiz ishlatgan tamg'a so'zidan ko'ra, oblik so'zidan ko'ra, unique so'zidan ko'ra imzoga o'xshagan jarangdor naming burilish nuqtasi, hattoki ofis market bo'lishdan oldin 3 yil Chepin Mamasaidov bo'lib $1 million pulimiz ketgan. Hozirgi talqinda reklamaga odamlarning ongida shunchalik katta pul sarflagandikki, rebranding qilamiz desak, qo'ying, nima qilasiz? Hammasi Chepin Mamasaidovni taniydi deyishgan. Shuning uchun sizlarni hali Unique orqali juda katta millionni auditoriya tanimasida, Hasan akamgacha Unique edi. Keyin Hasan akamning loyihalariga, kontakt loyihalariga chiqqandan keyin muxlislar bularni faoliyati uchun Unique namingidan tashqari tamg'a brendimi, namingi yo boshqa brendi bilan murojaat qilgan bo'larmidingiz? Men Unique loyihasida xizmat qabul qildim. Imzo brendini xizmatlaridan foydalandim degandek, tamg'a brendini xizmatlaridan foydalandim deyishi hali звучание sizga qanchalik yoki undan da tashqari boshqa siz bergan so'z g'olib bo'ladigan bo'lsa, bularga aytamiz, sizni brendingizni audit qilib berishadi. Sizni brendingizni vizual qilib berishadi. Bular uchun qadrli, butun kelajagida shu nom bilan yashaydigan nomni muallifi siz bo'lsangiz, bular ham siz uchun yo sizga qadrli bo'lgan odam uchun ularning biznesini yoki qaysidir logosini yo brendingini auditi, uni vizualizatsiyasini bir mehr bo'ladi. Shunda hali shu qonni bo'ladi. Va zo'r konkurs bo'ladi. Va balkim bugungi ko'rsatuv jarayonida do'stlarimiz bizdan da aqlliroq odamlar tomosha qilib turishibdi. Chunki Infactor loyihasida bu efir ketadi. Va kontakt loyihasida, mana qarang, kontakt loyihasidamiz. Sen qaysi Infactorda chiqdim? Yana rubrikalar bor. Kalibr bor, sokin, qalb bor, kapital orqali siz tanidingiz. Qarang, kontakt deganda men kontaktda chiqdim. Manga check-up deb lichkalarga yozsangiz, men bugun e'lon qilaman. Shu qisqacha sizga shuni so'rovni mana qilganiga Facebookda pul xizmati ko'rsatishadi. So'rovni mana qilganiga Facebookda pul xizmati ko'rsatishadi. Balkim shu 10 taning ichida bu degani $100 dan bo'lsa $1000 kimgadir hadya qilinadi. Kontakt loyihani haqqi hurmati. Siz unda o'sha zaprosingizni yozasiz. Bularni 50 yoki $100 test kichikroq bir check-uplarni analizini ko'rasiz. Balkim bularni bilimlari yo'q, bularni tajribalari sizlarga qadrli bo'lib qolsa, biz yaxshilikka sababchi bo'lsak, bular sizni qaysidir bir chiroyli muammolaringizni, dizayningizni, vizualizatsiyangizni yo patentingizni yo hattoki o'sha siz xohlagan logo звучаниесі qanaqa,
logoni namingi to'g'rimi, vizualizatsiyasi to'g'rimi, uni patentlasa bo'ladimi, zashitasi bormi, u logoni boshqa odamlar ishlatmayaptimi? Oddiy mana shunga o'xshagan chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin, o'zlarini yarim soat yo 1 soat tajribalarini sizni brendingizni pulini olgan odam sifatida light check-up'ini qilib beradi. Kichikroq qaysidir check-up bo'lib, хотя бы yurakka, хотя бы sahrga, хотя бы там pochkaga analizim oling, yoqdi desangiz, keyin qolganini chuqurroq har xil glubinniy check-uplarni $200, $300, $500, $1000 check-uplarni qadrli bo'lsa, u check-upingizni qilasiz. Balkim kelajakda bularni o'zlarini muhim qadrli bo'lgan xizmatlardan foydalanaman desanglar, bemalol ikki tomonga biz yaxshilikka sababchi bo'lsak, xursand bo'lamiz. Demak, sizga murojaat qiladigan bitta kompaniya murojaat qilsa, mana kechagi Bu vaziyatda bitta mana как раз CGM ni ko'rsatadi. Biz birinchi qiladigan ishimiz o'zimiz tanishtiramiz, kimligimiz, mutaxassisimiz. Keyin biz ularga brief tashlab beramiz oldindan, tanishib chiqinglar, savollarni agar qanaqadir savollar bo'lsangiz chiqasizlar. Keyin biz vaqt belgilaymiz, yarim soat yoki 1 soat mijoz vaqtiga qarab. Keyin aloqa chiqqanda Onlayn Zoom gaplashamiz. onlayn Zoom agar bitta shaharda bo'ladigan bo'lsa, ko'rishib olib gaplashamiz. Keyin bu brief jarayoni keladi. Har bir brief jarayoni ham bizda shu yarim soat yoki 1 soat davom qiladi. Katta ko'pchilik mijozlarimizning asosiy og'riqi nima bo'lyapti? O'zi biznes marketingdan boshlanadi degan gap bor-ku, o'shandan kelib chiqadigan bo'lsak, o'zi brending ham bu brend pozitsiyasidan boshlanishi kerakda. Biz mijozlardan so'raydigan narsamiz sizning brend pozitsiyangiz bormi? Ya'ni siz kimligingizni bilasizmi? Nima sotasiz? Va boshqa raqobatchilardan farqli tomoningiz nima? Tomoni bo'lmasa, o'zining raqobatchilaridan bu biznes ko'pga bormaydi yoki o'smaydi. Albatta bu bizlar tushuntiramiz. Davaychi boshda shu brend pozitsiyasini aniqlaylik. Shundan so'ng bizning ish jarayonimiz silib kechadi va sizga ham qiymatli, bizga ham qiymatli bo'ladi. Shu brief jarayoni o'tgandan so'ng biz ko'pchilik 80-90% mijozlarimizda brend pozitsiyasi bo'lmagandan so'ng biz uni aniqlashga yordam beramiz. Brend pozitsiyasini shakllantirganimizdan so'ng biz namingga o'tamiz. Agar o'zida naming variantlari bo'ladigan bo'lsa, biz check-up qilamiz, o'rganib chiqamiz, bozorga to'g'ri keladimi, yo'qmi. Agar to'g'ri keladigan bo'lsa, kriteriyalarga mos keladigan bo'lsa, biz to'g'ridan-to'g'ri brendingga o'tamiz. Brending jarayonimizdan briefdan boshlanadigan bo'ladi. Brief jarayonida biz shu qanaqadir o'zining xohish istaklarini o'rganamiz. Va o'zlarimizning mutaxassisligimizdan kelib chiqib, variantlar tayyorlaymiz va variantlarni prezentatsiya qilib beramiz. O'shandan so'ng, xudo xohlasa, har bir mijoz o'zini yoqadigan variantini tanlagandan so'ng, agar ozgina o'zgarish so'raydigan bo'lsa, o'zgarishlardan so'ng biz uni chiroyli qilib, upakovka qilib, zip-pakka qilib, hamma narsasini tashlab beramiz, yetgan narsalarni. Va bizda kamida 1 yil davomida kodlash xizmati mavjud, ya'ni brending masalasi bo'ladimi, marketing boshlang'ich masalalari bo'ladimi, agar bizga chiqadigan bo'lsa, biz bepul tarzda konsultatsiya maslahatlarini berib boramiz. Bu umumiy tarzda shu jarayonimizni tushuntirib berdim. Zo'r. Azizlar, endi men bularni bekorga gaplarni bo'lmadim, har bitta punkt haqida aytamiz. Chunki insonlar qaror qabul qilishiga ikkilanadigan narsa bu ma'lumot yo'qligi. To'g'ri. Va ma'lumotning ikkinchi sababi tushunmaganligi. O'shaning uchun mana siz birinchi boshladingiz, brend pozitsiyasi bormi, yo'qmi dedingiz. Keling, brend pozitsiyasi o'zi nima degani? Va brend pozitsiyasi borlar qanaqa bo'ladi? Brend pozitsiyasi yo'qlar qanaqa bo'ladi? To'g'ri. Brend pozitsiyasi bu asosan aytganimdek 3 ta savolga javob berish kerak. Bu kim, ya'ni qanaqa biznes? Nomi bormi? Bozorda qayerda sotadi? Nima qiladi? Keyingisi bu nima sotadi? Bu xizmatmi, mahsulotmi? Qanaqa mahsulot, qanaqa xizmat? Va uchinchi asosiy savol bu boshqa raqobatchilardan bozorda qanday farqli darajada ish yuritadi. Misol, biz o'zlarimizni agentstvani, brending agentstvani oladigan bo'lsak, bizning brend pozitsiyamiz misolda ko'rsatib beramiz. Bu birinchisi biz brending agentstvasimiz. Ikkinchisi nima? Ya'ni biz xizmat sotamiz. Naming, branding, identika va patentlash xizmatlarini sotamiz. Va bizning boshqa raqobatchilardan farqli tomonimiz bu asosiysi naming xizmatimiz. Ya'ni bizning naming xizmatimiz sifati boshqa brending agentstvalaridan ko'ra yaxshiroq deb biz belgilaganmiz va bu xizmat turiga biz ko'p vaqtimizni va o'zimizning fokusimizni ajratamiz. Rivojlantirish ustida ishlaymiz. Shu tomonlama biz farqli bo'lishimiz kerak deb harakat qilamiz. Bu misol bizning brending pozitsiyamiz. Buni har bir mijozimizga tushuntirib bergandan so'ng, ha, endi shu narsada hozir sizda imkoniyat bor ekan, boshqa
bu narsa sal pastroq. Shuning ustida ishlasangiz 6 oy davomidami 3 oy davomidami sizda haqiqiy brend identika, ya'ni brend pozitsiyangiz mavjud bo'ladi. Zo'r. Shu joyda aytamiz, brending, naming, identity yoki patentlash deyapmiz. Yoki brend pozitsiya o'zi nima uchun kerak? Shuncha payt brend pozitsiyasi yuruvdim. Endi brend pozitsiyamni borligini ham bilmagan ekanman. Yo bilmagan holda bo'lgani bu narsani qog'ozga tushirmaganman. Siz mani brend pozitsiyam misolda boring, mana shu Golden Lake tahlil qilinglar. Qarasizga keldi. Brend pozitsiya bu avvalambor aytgancha turamiz ekan. Biz значит reklamni kompaniyalarni yoki bo'lmasam marketing harakatlarimizni mana shu yo'lda davom qildirsak, biza o'sish imkoniyatimiz mavjud. Agar boshqa yo'lni tanlaydigan bo'lsa, bu faqat marketing xarajati. Misol aytadigan bo'lsak, qurilish kompaniyalarini aytadigan bo'lsak, misol bitta qurilish kompaniyasi aytishi mumkin, men quruvchiman, kim degan savolga, nima degan savolga, misol uy joy turar joylarni sotaman, farqli tomoni nima deb aytadigan bo'lsa, misol tariqasida mani uy joylarim kichik oilalarga mos. Nimasi bilan? Misol planirovkasi bilan bo'lishi mumkin. Ularga berilgan imkoniyatlar bo'lishi mumkin. Misol yosh oilalarni bolalari bo'ladi, ular o'sha bolalari o'ynash uchun o'yingohlar ko'pligi, misol uni atrofidagi maktablar, ya'ni har bir produktdagi har bir narsa shu brend pozitsiyasidagi nimasi bilan farq qiladigan savolga javob berishga yordam bersa, bu brend pozitsiyasi borligi. Ya'ni tikkan pulingiz ham marketingda уже foyda berishni boshlaydi. Siz chunki shunaqa yo'lni tanlashadi, shu yo'l orqali уже o'sish oson bo'ladi. Ya'ni hozir ustoz aytdingiz-ku, Centrus Towers bo'yicha misolda ko'rib chiqilgan. O'sha bo'yicha ham ma'lumot berib o'tsangiz, asosan bitta marketologlar unikalniy торговый предложение deyishadi, UTP deyishadi. Hozir men nima qilaman? Как раз kelib qoldi yangi brend. Mana kitobimni olib bering. Men kitob berganimda odamlar nima dedi menga? Nima deyishdi? Ya nima qo'yib bering deyshadi. Dastlab Tushunasizmi? Nima demoqchiman? Tamg'a zo'rmi, dasxat zo'rmi? dastlab ham zo'r. Dasxat brending degan. Tabriklayman. Har bir insonni o'zini dasxati bor. Chunki imzo qo'yib bering deydi. Lekin dasxatni brending agentligiga xizmatidan foydalanadi. Oson. Har bir insonni o'zini unikal dasxati bor. Biz sizni dasxatingizni yaratishga yordam beramiz. Tushuntiradimi? Bu birinchidan milliy imzo yoshiga milliy strategiya ketadi. Shuning agar dasxat namingidan ko'ra tamg'a namingi zo'rroqmi? Tamg'a namingdan ko'ra unique namingi zo'rroqmi? Yo dasxatdan ham tamg'adan ham ko'ra sizni konkursiz sifatida bularni kamida $1000 yoki kamida sizga butun umr shu nom bilan ketishingizga sababchi bo'ladigan qaysidir xizmatlari qadrli bo'lsa, bugun konkurs e'lon qilamiz. Brending agentligiga mana boyaga aytgandek, mana shu yerda hozir men dasxatimni qo'ydim. Siz dasxatingizni qo'ying. Tushuntiradimi? Qanaqa bo'larkan yoniga qo'ysangiz. Ikkinchisini qo'ying. Uchinchisini qo'ying. Ana, nima bo'ldi hozir? Har bir insonning o'zining dasxati bor. Biza shu sizni dasxatingizni qo'yib berish kerak. Mana, men dasxatim Dekis. Men dasxatim N-Factor. Sizchi dasxatingiz bormi? Brendingizni, kompaniyangizni o'zining dasxati bo'lish kerak deysiz. Mana. Chunki mana shu Dekis bunaqa dasxat bo'lgan, N-Factor bunaqa dasxat bo'lgan. Qasida edi. Imzo ravno dasxatsiz imzoni bor yonida ikkinchi dasxat paydo bo'ladi. Dasxatni naming o'zgaradi. Chunki unique degan YouTube'ni poyz bersa unique hattoki men ingliz tilida 4 yil o'qigan odam sifatida unique yozishim qiyinroqda. Unique shunaqa bo'ladi. Endi to'g'ri o'ylaydi. O'zbekka unique.uz desangiz, oka Yunis yoziladimi?
Unique yoziladimi yo unique yoziladimi? To'g'ri. Savollar ko'payadi. Dasxatda dasxat. Qattiq X. O'sha dasxatni o'zi ham unikalimda bo'lsa, chozib podpis bermatda o'zi ana dasxat.uzga kir. Dasxat desa dahshat deydi keyin. Mana bittada venasiga tush degan mana shunaqa bo'ladi. Bu biza hozir ko'zingizni oldida yorqin yana bitta namingni tug'ilishi, tahlili, konsilium va fokusligi, rebaka vedit izdaligi. Lekin bugundan boshlab butun faoliyat Unique brending agentligimi yoki Dasxat brending agentligining xizmatidan foydalandingizsa, o'zingizni dasxatingizga ega bo'ling. O'zingizni brendingizga ega bo'ling, o'zingizni dasxatingizga ega bo'ling. Har bir insonning dasxati unikal. Yana o'sha unique keladi. Unikal dasxat sohibisiz desangiz, unique ham olib qoldingiz. Tushundingizmi? Har bir inson, har bir biznes unikal dasxatga ega. Shuning uchun unikal so'zi ham slogan etapiga o'tadi. Men o'ylaymanki, mana buni ustida o'sha mana vizualizatsiya ketadi. Buni ustida o'sha mana ijod nashr, ko'rasizmi? O'zini dasxati. O'sha tamg'ada. Bu kitobni qayerdan chiqargansiz desa, ijod nashr nimasida deyapti, nashriyotida deyapti. Ikkinchisi, uni pechatini kim qilib bergan desa, uni pechatini ijod nashr nima qilgan? Palonchi Shavkat aka Kohinur ustozimiz pechat qilib bergan. Ular qayerdadir bo'lsa kerak. Qarang mana shu yerda. Ko'rasizmi? Print Line Group bosmaxonasida chop etildi. Mana shu ham dasxat qo'yapti. Demak, mana shu kitobni bir kun ijod nashr qachon chiqardi, nechta chiqardi, ruxsatnoma qachon bo'ldi? Mana ijod nashr qanaqa dasxat, qanaqa imzo, qanaqa tamg'a bo'lgandek har bir inson o'zini mahsulotida, o'zini dasxatiga, hattoki mana kameraga qarang, tepasida nima brend turibdi? Sony turibdi. Sony turibdi. Bitta Sonyga o'rganganimizki, yonda yana Alfa 7 lar turibdi. Alfa seriyasi turibdi, Sonyni. Chunki kameralar bir xil bo'lishi, bu ham o'sha Sonyni dasxati. Sonyni va'dasi. Sizni va'dangiz, sizni shunday uzoqdan ko'rgan dasxatingizga qarab taniydi. Tamg'angizga qarab taniydi. Biseda pechenisi bormi, yubileyni pecheni bormi? Xorazmda ham, Andijonda ham, Farg'onada ham yubileyni desangiz, yo vizualizatsiyadan, yo brendidan top olgandek, sizni bizani bugun biznesimiz o'z dasxatiga ega bo'lish kerak. Biz aynan shu mavzular haqida gaplashyapmiz. Bu gaplarni men bejiz aytmayapman, chunki bular ertaga bu gaplarni Facebookda, Telegramda, Instagramda, YouTube'da anons sifatida ishlatishadi. Har bir brend, har bir biznes, har bir inson o'z dasxatiga ega bo'lish kerak. Hattoki notariusni olib berdik desak nima qilamiz? Dasxat qo'yib beramiz. Dasxat qo'yib beramiz. Yoki qo'l qo'ying deydi. Yoki oxirida pasportimni oldim deydi, qo'l qo'ying deydi. Demak, bu xuddi shu pasportingizni olganda, oldi berdi qilganda, shartnoma qilganda, do'g'ri deydi, qo'l qo'yganda qanchalik dasxatingiz muhim bo'lgandek, brendingiz ravno bu sizni dasxatingiz. Azizlar, menimcha yaxshi shu o'zida mana reality formatda tug'ildi. Men bu do'stlarimizga Dasxat loyihasi jamoasiga, asoschilariga, eski nomi Unique brending agentining yangi nomi Dasxat bo'lib ketsa, u jamoaga aytamanki, bugun muloqot qilish kerak. Dasxat YouTube kanaliga kiramanmi? Unique YouTube kanaliga kiramanmi? Topish qiyin. O'zingiz dasxatingizga ega bo'ling, o'sha sloganingiz bor. Tushunyapsizmi? U dasxat endi chiroyli bo'lish kerak, odamlarni e'tiborini jalb qilish uchun. Mana dasxat. Nima yozilgan? Go'sht. Ana bon turgani yo'q. Go'shtdan Hasan aka bir narsa yeb kelibdilar. Choyini o'zi bilan ko'tarib kelyaptilar. Hattoki mana shu yerda go'shtni reklamasi ketyapti. Mana hattoki mana bu yerda yo'q dasxat. O'sha ham topib olishim kerak. Tushundingizmi? Bu yerda dasxat ochganda bilinadi Samsungligi, sizniki iPhone'ligi, ruchkani, har bir narsani bugun dasxatsiz chiqarishi zararga ishlaydi.
O'shaning uchun man o'ylaymanki, sizni biznesingiz zararingizga ishlamasligi uchun o'z dastxatingizga ega bo'lishingiz kerak. Farzandingiz tug'ilganda ismiga ega bo'lish kerak bo'lgandek, siz o'zingizni ismingizni, o'z dastxatingizni aqlingiz yetmasa, mutaxassislarga murojaat qilasiz va yana boyagi savolga endi qaytamiz. Demak, Centris Towers misolida identika nima uchun kerak ekan? O'sha mijozlar sizning целевой auditoriya deyiladi-yu. O'sha mijozlar qurilayotgan bino mani tushunmaydigan savolga javob berish uchun bozor pozitsiyasini O'z aksini ko'rish kerak. mana Golden Lake'da ham ustoz xotirjamlik maskani deyilgan. Men tushunishim bo'yicha dam olishi uyida mana shu xotirjamlikni his qilish uchun shu joyi olishim kerak degan odamlar sirasi tushuncha, marketing ishlatilyapti-da. Pozitsiyasi aniq, brendni shu boshqa tadbirkorlar ham sirazu sloganlarida ham sizga o'xshab aks ettirish kerak bozordagi pozitsiyasini. Nom o'zini sotishga yordam berish kerak. Ha, shunaqa. Hozir mana bular aytyaptilar, oddiy case, bizga bularga oddiy narsa, lekin sizga ham xuddi shunaqa. Siz bular aytgandek slogan sotyapti. Xotirjam bo'lmoqchi bo'lsangiz, farzandingizdan, ota-onangizdan, investitsiyangizdan, kelajagingizdan biz sizga yechim beramiz. Va xotirjamlikka tegidagi ma'noga biz mas'uliyat olamiz. Siz xotirjam yashashingizni sababini qilamiz. Hali go'sht bo'lsin deyapti. Osh bo'lsin, o'ta sloganda ham bor, go'sht bo'lsin deyapti. Qarang, Neymini anaqasini qitiqlashini. Ovqat yesak shirin bo'libdi desa nima deydi? Osh bo'lsin deydi. Bu yerda go'shtga borsangiz go'sht bo'lsin ovqat. Qarang, nimani qiziqda, o'shaning uchun ular go'sht bo'lsin deyapti-da. Aytamiz. Go'sht endi arzon narsa emas, sifatli degan ma'noda va originalni yondashib turibdi. O'shaning uchun bu yerda biz Golden Lake'da sokin qalb degandek, qalbingiz xotirjam bo'lsin. Xotirjamlik maskani deymiz. Shu xotirjamlik maskaniga oid hamma narsani kommunikatsiya orqali beryapmiz. Bugun mana bularga dastxat loyihasini mualliflariga biz bugun kontakt loyihasida qahramon sifatida chaqirgan bo'lsak-da, yana bir marta aytamiz, hattoki biz bularga mana hozir tavsiya qiladigan tavsiyani siz azizlarga ham tavsiya qilamiz. Centris Development kompaniyasining loyihalari ko'p. Lekin grantlar loyihasidan siz xabaringiz bormi? Hatto grantlar loyihasining oti bor. Centris Zone grantlar loyihasi deb e'lon qildi. Mana shu joy Centris Zonening Centris pavilyonida o'tiribmiz. Centris Zonening Centris Hallida o'tirdik yana kun. Hallda tadbirlar qildik, pavilyonda podkastlar qildik. Mana shu O'zbekistondagi eng qimmat pavilyon ham bundan kamida 5 barobar arzon, chunki shponlarning o'zi avstraliyskiy shpon. Mana shu yerdagi avstraliyskiy shponlarning o'ziga endi adashmasam $50,000 kam pul ketmagan, faqat shponning o'ziga. Bu hali kecha men o'g'limni mashinasi chempion edi, yonida amakisi ukam mashinasi turibdi. Bir xil ekan aytsam, jiyanim kuldi. Ko'rinishi bir xil, buningiz 30 ming bo'lsa, buningiz $400,000 turadi. Qarang, $400,000 turadi. Lamborghini Urus bu narsa dedi. Limited seriya, butun dunyoda bor 300 ta bor dedi. Ha yo'q edi. Lekin men uchun vizualni chempion bilan Lamborghini Urus hissasi soldi. Bu ham xuddi shunaqa-da. Bilmagan odam hokaz biza anaqa devorli nimasi, lekin arzon beillat bo'lmaydi, qimmat behislat bo'lmaydi. Biz O'zbekistondagi eng qimmat pavilyonni 1000 ta mana shunaqa suhbat olish uchun o'zimiz podkast qilsak, ko'chaga $1000 pulimiz ketyapti. Kecha yaqinda jiyanimiz bilan bitta podkastimiz yoki ko'rsatuv olganimizda o'zimiz dehqon bo'lsak-da, professional oshpazlarga productionimiz o'ziga $2,500 bola zaifga berdi. Biz aytamiz-ki, $1000 pulingizni tejasangiz, 1000 ta podkast olish uchun biz tekinga pul olmaymiz, grant foydalaninglar deb aytamiz. Mana hozir biz sizlarga ko'rsatib qo'yamiz, shu montaj tayyor. Bugun shu montaj tayyor bo'lmasdan oldin bolalarni shunchalik urishardimki, 20 ta olgan ko'rsatuvni hali montajini qilib bergani yo'q. Biz hali chiqib ketmasimizdan shu montaj tayyor bo'ldi. Bu boyaga aytganda ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'ladi, professional montajyor kerak emas. Uni bir hafta, bir oy kutishing kerak emas. Shu o'tda montajlari boshqalari chiqib ketgan ko'rsatuv
o'sha bular bugunni o'zida borib mazza qilib uni ko'rsatuv o'zlarini Dasxat YouTube kanaliga, Dasxat Facebook kanaliga, Dasxat Telegram kanaliga, Dasxat Instagram kanaliga eski Instagramlari Dasxat qilib rebrending bo'lishiga kesib qo'yish uchun qushxonaga o'xshab u narsa tayyorladi. Birinchi ko'rsatuvda ular bizlarning mehmonimiz bo'lib chiqqan bo'lsalar, Alisher Isayevga o'xshab. Keyin Alisher Isayevni qachondir birinchi o'zini Top Manager degan YouTube kanali rubrikasi paydo bo'ladi. Playlist. Keyin u ozginadagi milliard yoki Alisher Isayev kanaliga borib, unaqa Alisher Isayevlar, Umidjon Ishmuhamedovlar, millatimizning qahramonlari ommatan ko'pchilikka o'zlarining qadrli bilimlarini ulashib, bu xalq ichidagi eng aziz insonlar bo'lishiga media yordam berdi. Biz mana shunaqa mediani o'zida Centris Zone loyihasida qarang, oti zon deyapmiz. Centris pavilyonimizni o'zida $1000 pul tejashish uchun $1 million pul olmasdan bugun o'zini sohasida mutaxassislarga grant beryapmiz. Bular bir yil ichida 50 hafta 50 ta ko'rsatuv qilsa, Alisher Isayev 35 ta ko'rsatuvdan keyin Top Manager ichida eng mashhur brendga ega bo'lgan. Top Manager loyihasini faktorda qarasangiz, 33 ta 35 tadan keyin to'xtagan. 33 ta 35 ta to'xtagan paytda o'sha Alisher Isayev milliard klubiga asos solib, milliardini solguncha bo'lgan ko'rsatuv 35 haftada bo'ldi. Bir yil ham ketmadi. Shunchaki Xudo aziz qilib qalbga solib birinchi 3 ta, birinchi 5 ta ko'rsatuvdan keyin juda ko'pchilikka manzur bo'ldi. O'shancha azizlar, mana bugun biz Dasxat loyihasini birinchi marta Infactorda kontakt loyihasida qahramon sifatida nima qilayotgan bo'lsak, shu bahona men Centris Zone loyihasini sizlarga dalolat qilaman va bularga kamida 50 ta ko'rsatuv olsangiz, $50 ming grantimizdan foydalaning. 50 mingtadan keyin Dasxat loyihasini yuzlab, minglab, millionlab insonlar sizni gapiradigan gaplaringiz, bularni gapiradigan gaplar va sizni oldingizga kelgan iste'molchilarni identika mavzusini oching. Patent mavzusini oching. Bo'lini oching, undan tashqari muloqot qiling-da. Va shu bilan odamlar o'zi uchun Infactor ko'pchilikka yaxshi bilim ulasha oldi degandek, sizlar ham Dasxat ko'pchilikka bunaqa bilim ulasha oldi. O'zbekistonga bitta Alisher Isayev yetmaganda, bitta Mountain yo bitta Murod Nazarov yetmaganda yuzlab quruvchilar bor-ku. Bitta sportzal yetmaganda, bitta brending agentligi yetmaydi. Bugun siz xohlagan shaharda kofe ichish imkoniga egasiz. Birday sifatli kofe bo'lsa-da, brendlar boshqa. Xuddi shunaqa bugun bizneslar, minglab bizneslar rivojlanayotgan paytda minglab Dasxatlar kerak. Minglab Dasxatlarni kimlardir qilib berish kerak. Dasxat loyihasi o'sha Dasxatda bilimini qancha ochib bersa tekinga. Zafar Qoshimov ustozimiz biz Infactorda xuddi shunaqani birovdan pul oladigan narsani bepulga sizga o'rgatib, birovlarga ulashganimizda Hasan aka, bulardan pul olasiz, ularga bepul berasiz, ular kelmaydi-ku dedilar. Ishoning, qancha bepulga beraversak shuncha ko'p pulinglar keldi, ishongani uchun. Ko'zini oldida mana oddiy yorqin Dasxat loyihasi portfolio tug'ildi. Kelganimizda bormidi bu naming? Hozir. Qayerda tug'ildi? Shu yerda. Mana shu yerda insight Xudo qalbga soldi. Bu qalb ishlari. Dasxatdan oldin nima tug'ildi? Tamg'a. Tamg'a zo'rmi, Dasxat zo'rmi? Menga Dasxat yo'q, Dasxat. Tushuntiradimi? Bu ham bitta funksiyani bajaradi. Tamg'a, Dasxat, imzo. Lekin imzo nima bo'ladi? Plagiat bo'ladi. Unikal emas. Unik yozish ham qiyin. Unisi boshqa, to'g'ri. Dasxatda hali aniq hozir Facebook, Telegram, Instagram, YouTube'da poyez bering, hali patentlamagan, hali zashita qilmagan, hali kreativ, hali Facebook, Telegram, Instagramda yo bor yo yo'q, uni birgalashib keyingisi check-up qilamiz. Mana qarang, Dasxat deb men YouTube'da poyez bersam bo'lsa, demak biz anaqasiz check-upsiz Dasxat qilgan bo'lamiz. Dasxat Husnixat bor, X bor, Dasxat yo'q, ko'rdingizmi? Hashtag chiqib kelyapti, Dasxat chiqmayapti. Demak, bu sizga xush xabar. YouTube'da Dasxat bo'sh.
Uncha bo'sh bittada tushishi kerak edi benaga. Facebookda Dastxat hozir qidiramiz. Loyihasi. Dastxat. Dastxat bo'sh. Tushunyapsizmi? Telegramda Dastxat ko'ramiz hozir. Mana oddiy sizga chekab, u hali chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin degani. Dastxat bot bor ekan, dastxatlar otda bor ekan, dastxatchi bor ekan. Dastxat anaqani kanalni hozir O'zi bo'sh ekan ustoz. ko'rdingizmi? Tushunyapsizmi? Bu mingtadan bitta tushadi. To'g'ri. Ham yozish oson, ham bo'sh bo'lishi qiyin. Chunki biza bir oy sizlarga qaysi loyihani qilib berdingiz dizaynni? Uyim joyim. Uyim joyim bir oydan keyin qarasak band ekan. Oldin chekap qilmaysizmi? Bir oy vaqtini olishdan oldin deyishi, men so'ramadim. Dastxat loyihasi mualliflari ham qarabdir. Ustoz bu gap qilishda emas. Men nimaga aytyapman? Bitta brend egasi $300,000 upakovka chiqardi. Perforatorlar, ular ko'p narsalar qildi. Chiqarib kelsa uni birov patentlagan ekanda. Eng azoblisi shu-da. U tamom. Zashita qila olmaydi. O'shaning uchun bu yana shunchalik anonim bo'lish kerakki, men bilan siz hozir faqat bu yerda qilyapmiz-da, bitta aqlli to ko'rsatib turguncha dastxatni patentlab olib yoki Telegramdan zabit qilmaslik ham know-how. U konkurent odam ya aka. Butun umr mana shu dastxat nomi bilan N-Factor nomiga o'xshab qoldi. Prosta liderlik nima o'zi degan bu buni keyingisi. Pozitsiya, brend pozisionирование, brend position. Nima u? Kimga kerak, nimaga kerak deb bundoq ko'rib kuzatadi. U sizni hozircha Dastxat YouTube kanalingizda balkim 300 ta odamdir, 300 ta prosmotrdir, lekin N-Factor orqali kashf qilib Dastxatga olib kelsa, Alisher Sayfiy ham N-Factorga chiqib o'zini kanaliga auditoriya qilib oling degandik. Chunki ловите рыбу там, где она водится deymiz. O'zingizni kanalingizni qiling, lekin o'zingizni kanalingizga boya ketganda bu klubdan auditoriyangizni yig'ing. U klublarga borib boya ketganda xizmat qiling, mehr bering, ularga $100 Dastxat degan sertifikatlarni bering. $50 sertifikatlarni bering. Uning uchun Dastxat YouTube kanaliga, Facebook, Instagramga kirsang, like, podpiska bossang, senga $50 yoki $100 chekap qilib beraman desangiz, yoki sizdan aylansin. Facebookingizga ham kirdim, Telegramingizga ham kirdim, YouTubeingizga ham kirdim, Instagramingizga ham kirdim. Men bu yerga identika bobda meni express chekap qilib, men bu yerda olib chiqay deydi. Mana hozir Centris Towers brend pozisionирование, brend pozitsiyasi nima deganda, albatta O'zbekistonda Centris Towers brend pozitsiyasi bo'yicha arzon uylar emas. O'zbekistondagi eng nufuzli va eng qimmat biznes markaz. Tamom, pozitsiya brend pozitsiya zo'r. Faraz qiling, eng zo'r mashina Rolls-Royce, eng zo'r mashina Mercedes deysiz. O'zbekistonda agar bundan qimmat bo'lsa, undan ham yana qimmatroq qilamiz deymiz. Qiziq ekan-ku, odamlar arzon oldingiz yo'q. Bir xil eng qimmat mashinani mingani uchun zavq oladi. Eng qimmat joyda ishlagani uchun zavq oladi. Eng zo'r insonlarga talpingani uchun oladi. Bu bizning tilda boyagi brend pozitsiyasi. Odamlarga pul yo'q, pul qochgan, ishoning. Siz pul qochgan deganingizda, borgan sari Nokia yoki arzon Artel telefonlar, bunda pozitsiya boshqa. Bunda bundan qimmati bo'lmaydi. Agar bundan ham qimmat bo'lsa, biz yana ham qimmatroq qilamiz. Chunki buni eng qimmatliligi bilan, eng zo'rligi bilan bu brend pozitsiya. Keyingisi nima edi brend pozitsiyadan keyingi mavzumiz? Asosan brend pozitsiyadan keyin nomga o'tiladi va brend qurilish boshlanadi. Pozitsiya aniqlab olingandan keyin o'shanga mos. Demak, bizning pozitsiyamiz eng zo'rini quramiz deyilgan. Sperma kursi ilyaysa deb Centris Towers brend pozitsiyasini keyin qilganmiz. Lekin anglagan holda brend pozitsiya ham, naming ham Centris degani unikallik markaz. Boyagi unikallik tushuntiradimi? Center desa, Towers desa, u center nima qiladi? Centris unikal. O'shaning uchun Centris Towers. Murad
bildingiz Alijon, bildingiz Farhod, bildingiz Iskandar, bildingiz deganda Towers aniq. Bu binolardan, bashnalardan iborat. Centris Towers dedik bo'ldi. Slogani muvaffaqiyat markazi. Imkoniyatlar markazi dedik. Manfaatlar chorrahasi dedik. Nima degan? Mana siz ertaga 5000 ta rezidenti bor va 50 mingta odam keladigan joyda nima xohlaysiz? Imkoniyatlar markazi. Ловите рыбу там, где она водится deymiz. Chunki faktoriga keldingiz, Husanakaga bordingiz, balonni o'sha yerdan qildingiz. Uyga keling, bozorlik qildingizlar, Korzinkaga boramiz. Yoki bozorga boramiz. Biz aytdikki, bu yog'ida imkoniyatlar markazi qilamizki, shu yerda kelib har bir odam o'zining imkoniyatiga brendimni qilib olaman, Malikaga borsam texnika olaman deymiz-ku. Bu yerda o'ziga yaxshi hamkorlarni topaman, yaxshi networking qilaman. Intilsam Centris Towersga intilaman, bu brend pozitsiyanerni. Va bu narsani sababini yaratish uchun mana bu million dollarlik grantlar. Bugun biz oddiy bu do'stlarimizga bu onlayn Centris zonda 3 kishini qo'yib berayotgan bo'lsak, bularni ko'raversinglar, YouTube orqali bular aytadilar-ki, endi ustozlar Centris zon loyihasida Centris Hall imkoniyatini berdi. Biz har oy 5-sida yo 1-dushanba yoki 2-seshanbasida haftani yoki 10-sida sizlarga tekinga master klass qilamiz biznesingizni. Boyaga tilda aytganda mastermind check-upi tahlilini qilib beramiz. Kelinglar desa hamma odam keladi. Ana odam YouTube kanalini qilyotdim, tekinga ekan hozir kelib olay deydi. Nega tekinga? Yo'qsa pulga qilishsin. Yo'qsa tekinga qilishsin. Biz pulga ham qilgan asli to'g'ri. Biznes egasi bo'lmaganlar filtr bo'ladi. 500 ming bo'lsa ham qilsangiz, boyga yetganda bitta dastxatga o'xshagan kimnidir taqdiri hal bo'ladi, deydi. Keyin qolganligi o'sha 500 ming kelgan narsani o'ziga $100 yana voucher bera olasiz. 500 ming shunchaki biznes egasini talabani filtr qilish uchun bo'lishi kerak. Chunki men 500 mingga keldim, 1 millionni olib ketdim. 500 mingni ham to'lashga ehtiyoj bo'lmasa, demak o'sha uchun bizga filtr kerak. Bu sizni mana bu yerda qilgan ishlaringizni azizlar ro'yxatdan o'ting, Telegramga yozing. Dastxat loyihasi brend pozitsionerni bo'yicha master klass, tahlil yoki mastermind qilyapti. O'zingizni ham bitta klientingizni misoldagi muammoni YouTube orqali va o'zingizni hamma bitta klientingiz muammosini shu bizning praktikum formatdagi tadbir orqali tushuntirasiz. Ozginadan keyin siz uchun kelmasa, boyaga aytgan dastxat loyihasining mehmoni Hasan aka mamasi deb desangiz, siz uchun kelmaganlar Hasan akaning tirigini ko'rgan uchun keladi-da, ana kungidagi dastxat loyihasidan $100 dan voucher olib ketadi. $100 voucheri bepulga bo'lgan uchun check-upga bersa, u sizga xato boyaga aytganda briefingizni to'ldiradi. Endi brief dedik, briefni ham ashula qilib aytib bering. Nima degani brief? Boyadan beri so'kinib gapiryapsizlar, men oddiy anaqa pardachi bo'lganman. Brief nimaligini eshitmagan ekanman, brend pozitsiyasini eshitmagan degandek, keyingi etapda brief berdinglar. Ya briefdan oldin yana nimadir brend pozitioningni so'radinglar. O'sha briefdan keyin pozitsionerga aniqlandi, brend position aniqlandi. O'sha brief bo'yicha yana brend pozitioningni oldin brief berildi. Brief nimaligini shuncha narsaga yetgan aqlim mana shunga yetmabdi ukam, xafa bo'lmang. Deydigan oddiy pardachi bo'lsin, oddiy mebelchi bo'lsin, oddiy akfachi bo'lsin, o'zimiz jaylari, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz biznes egalariga tushuntiring. Brief nima? Brief mohiyati nima? Maqsadi nima? Brief nima uchun beriladi va brief berishdan maqsadimiz nima? Xo'p, brief o'zi bu savollar to'plami. Biz ishni boshlashimizda yordam beradigan bizning instrument. Bu yer brief o'zi 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Birinchisi bu zapros bo'yicha, ya'ni qanaqa zapros bilan kelyapsiz? Namingmi, brandingmi yo boshqami? Bu savollarga javob topganimizdan so'ng biz mijozlar bo'yicha savollarga o'tamiz. Ya'ni mijozingiz kim? Ular sizning biznesingizda nimani yoqtiradi? Siz qanaqa qilib ular bilan aloqa qilasiz? Qanaqa marketinglarni, instrumentlarni yo'lga qo'ygansiz va hokazo. Undan so'ng уже прямо agar bu brief, naming briefi bo'lsa, naming bo'yicha ketadi. Ya'ni siz qanaqa nomlarni yoqtirasiz, qanaqa nomlarni yoqtirmaysiz mavjudlardan. Va nom qaysi tilda bo'lgan sizga afzal. Biz endi mijozlarning fikrini o'rganamiz, lekin mutaxassislar o'zimiz ham taklifni beramiz.
Va shu bilan yakunlanadi. Bu brief bizani shu bu loyihani boshlashimizda va qaysi yo'ldan ketishimizni aniqlashda yordam beradi. Bu hozir именно naming briefi, brend logotip briefi esa shu oxiridagi qismida naming emas, faqat logotip bo'yicha bo'ladi. Ya'ni qanaqa logotiplar yoqadi, qaysi ranglardan sizga foydalanganimiz ma'qul va hokazo. Shundan so'ng biza уже strategiyani aniqlab ishni boshlay olamiz. Yo'lda bitta brief'i o'zi aslida bir kunlik mavzu. Mana men sizga hozir Telegramingizga Dasxat 1 degan narsani qo'ydim. Inoyat 03 Dasxat 1 ga o'zgartirasiz. Yoki ertagani o'zida Dasxat 1 degan yangi ikkinchi Telegram yoqasiz. Bugundan boshlab Inoyat bu hali shaxsiy bo'ladi, Dasxat 1 korporativ bo'ladi. Chunki Golden Lake birga murojaat qilishadi bizning klientlar. Chunki mani telefonimda mana ikkita telefonimni ko'rasiz. Eng katta xato hozir 816 gruppa bor, miyam achib ketadi. Shuni mana shu yoqqa kelganimga baraka topib kirdi. Centris House 1 degan nickdan bitta Telegram ochib beringlar yoki telefon ochib beringlar deganimda, hattoki boshqaruv kengashi nab soveti bosh sovetniki bo'lsam ham bunga kerak emasdir balkim degan. Shuncha 450 million dollarlik loyihaga rahbarlik aqli yetgan odam Centris 1 degan narsa uchun bitta sim karta. O'zi bilan Dasxat 1 ga kirib, klient bilan gaplash kerak. Yana ikkinchisi bilasizmi nima? Dasxat 1 nickname bular ham telefoniga aktivatsiya qilib, bular ham javob berib yuboradi. Siz o'zingizni keling bilan gaplashib bergan nickname Telegram birovga berishga hozir men keling bilan gaplashadigan masalam bor deysiz-da. Mana oddiy brendingizni yonidagi birinchisi Inoyat 03 bilmayman nima uchun 03 qo'yilgan. Lekin ana ko'rdingizmi zani? Lekin Dasxat o'zi unikal. Va Dasxatda birinchisi klientlar bilan ishlash bo'limini community managerida bo'ladi. Ertaga Dasxat 1, Dasxat 2, Dasxat 3, Dasxat 4 ketdi. Mana bizda Golden Lake 1 dan Golden Lake 8 tagacha bor, 8 ta menejerimiz. Har safar postimizda menejer bilan bog'lanish deganda menejerlarni nickname'ini 1, 2, 3, 4, 5 ismini, telefonini, nickname'ini o'zgartirib beramizki, u ham oddiy o'sha 5 ta qadamdan keyingi narsani bular ukam o'zi batareykam kam oldi, men aytgan ish qilgin deyman. Sen aqllilik qilma deyman. Mana masalan Samirga kirsangiz qarang. Keyin Samirnikini necha ko'ryapsiz telefoni bilan pastda? Centris 1. Samirga berdik. Mana Centris 1ni menga beradi, lekin baribir bor. To'g'ri. Chunki men bu yerda o'tiribman, hozir klient kelib Centrisga qilsa, account manager. Endi mana men sizga nimani qilaman? Ibrohimnikini mana. Ibrohim Qalilulloh topalaydi endi. U shaxsiy. Endi G1 ko'rasiz. Ibrohim Golden Lake 1. Tushundingizmi? Golden Lake 1. Birinchisi Ibrohimdir. Golden Lake 1 dan Golden Lake 11 gacha bo'lsa ham, nima qilsangiz ham chiqasiz. Demak, bir bormi? Ikki ham bo'lishi mumkin deysiz. Bular band bo'lsa, bular chiqadi, bular band bo'lsa, bular chiqadi. Hammasiga mana shunga o'xshagan vizitkani qilib bersangiz, o'sha sizni anaqangizda, kommunikatsiyangizda, vizualingizda u ketdi. Inoyat 03 dan ko'ra Dasxat 1 osonroq. Vola Inoyat men ismi bilmayman. Qanaqamidi demaydi. Ismingizni esdan chiqarsam Dasxat esdan chiqmaydi. Tushundira oldimmi? Mana oddiy 3 ta, 4 ta, 5 ta, 10 ta qadam men bu narsani shunchalik ko'p qilganim uchun bular men bosib o'tgan 10 yillik ishim men qilgan. Men bu xatoni qilmaslik uchun aytayapman. Qiling Inoyatni maza qilib kenayimga, simdoshingizga, ulfatga, choyxonaga ishlating. Lekin marketingni masshtab qilayotganda Dasxat 1 Inoyatiga familiya Eshchanovga murojaat qiling. Shaxsiy Inoyat 03 shaxsiy turadi. Lekin Inoyat Eshchanov ikkinchi nomeri, Karatskoy, Sotviy, рабочий nomeri, reklama ketsa, mobilni ketsa ham bilasizki, ish bo'yicha zvonok kelyapti. Dasxat 1 ga kelsa, Dasxat 1ni ish bo'yicha reklamaga bergansiz. Mana check-upga Dasxat 1 check-upga kelsa,
Inoyat 03 ga chekap yozib qo'yaymi? Dastxat 1 ga yozgan. Конечно, dastxat 1 ga. Dastxat 1 просто kirasiz chekap deysiz. Ularga o'sha Google Docs yoki briefda o'sha savollarni berishadi. Sizga 100 ta odam yozsangiz ham boring ana mana bugun ko'rsatuv qachon chizlomiz nechi? 28-aprelda syomka qilinyapti. Boring ana 1-may 1-haftasida N-Factorda bu loyiha kontakt loyihasi Dastxat jamoasi bilan, Dastxat loyihasining asoschilari bilan yangi ismi Dastxat oldingi Unique brending jamoasini muallif asoschilari bilan intervyu olinganda may oyini ichida xohlagan 100 ta odam, 1000 ta odam bemalol yozaverasizlar. Ular sizlarga Google Docs'mi brief'i tashlab berishadi. Ichidagi 10 ta odamga $100 bepul pulli xizmatni shu ko'rsatuv haqi hurmati o'sha $1000 muxlislarga beradi. Vahoda undan tashqari $100, $200, $300, $500, $1000 xizmatlarni ham price'ni tashlab qo'yaverishadi. 100 ga o'zi nima olaman? Bitta choy olaman. 200 ga nima olaman? Choy bilan kompot olaman. 300 ga nima olaman? Choy, kompot, kofe olaman. 500 ga nima olaman? Yonda salatini ham olaman. 1000 ga nima olaman? Polni kompleksni chekap olaman. Bu 1 soat bo'lsa, bu yarim soat bo'lsa, bu 2 soat bo'lsa, bu 1 kun bo'lsa, bu 10 soat bo'lsa, butun savolingizga ekspress chekap audit qilib olasiz. Endi diagnostika qilgandan keyin назначение, lechение. O'zingiz назначение qilib bering. Balki o'xshasa o'zingiz lechение qilib bering. Siz qilasiz. Qilmasangiz samalechение bilan shug'ullanasiz. Yoki mana bu yerda diagnostika qilib, bu yerda lecheniyaga borasiz. Mana bu eng qimmat resurs bugun diagnostika. Har oy choyda bir endokrinologim shundan borib hazillashsam 2 million shotni berib chekapga analiz topshiring deb yuboradi. Misol ko'p emas bo'lsam, bo'pti, men ikkitasini nima qilib dedi, yana 1 million 200 ga topshiring dedi. Chunki endokrinolog onkologiyangiz bor, qoningiz oshib ketishi bor, tushib ketishi bor dedi. Oyda 1 marta, 3 oyda 1 marta 1 million 2 million, 1 million 2 million podpiskaga o'tkazib qo'yishgan. Endi aka sog'lig'ingiz uchun mana hozir Turkiyada siz bilan o'tiribmiz. Vaqtida doktorga bormagani uchun o'sha yuzlari ishni boshqasi qilib yoda terapiya olish kerak. Mana ham o'shanaga ham onkologiya bo'lganmiz. Maniki polni olib tashalgan. O'shanaganiki bir qismandashimiz olib tashlagan. Maniki 9 soat operatsiya qilgan, o'shanaga 1 soat. O'sha ham mana hozir Turkiyada patsosda chiqqanda chiqadi. Ularda bor. Bitga bizada yo'q uchun energiya yo'q. Aql bor, energiya yo'q. Biza majbur, biza $100 dan $1000 chekapingiz sizni borimmanmi degan savolingizga javob topiladi. Men Turkiyaga borishimdan oldin bolalarga bosh bo'ling. Anaqa qilmasangiz bo'lmaydi dedi. Kam mana sizga $20,000 srochniy ertaga Turkiyaga uchib boring, Toshkentda qilmang dedi. Toshkentda 2000 dan 8000 gacha yoki 2000 dan 10,000 gacha ketadi deyshuvdi. Turkiyaga bora qoling asliga. Yaxshi bo'lsam-chi, desam, bekor kelinman deb qaytib keling-chi, 3 yildan keyin bekor bormanman. O'ldim deganingizdan ko'ra dedi. Chunki vaqtida bekor bormanman deb, vaqtida bekor adam chekapga olib bormagan ekanmiz, aqlimiz yetmagan ekan degandek, bugun yaxshi ham bu yoqqa chekapga kelinman. Yaxshi ham men bu savolimga javob topinman deydigan zamon keldi. Balkim naborot bekor kelinman deb qaytib keling, yaxshi ekanman deb qaytib keling dedi. Unisidan ham xursand bo'lasiz. Turkiyaga bordingizda $20,000, $2,000 chekapingizni qildingiz, qaytib keldingiz. Bekor kelinman, vaqtim ketibdi, yaxshi ekanman deb keling, menga shu yaxshi xabar bo'ladi. Bekor kelinman deyishingiz ham foydangizga. Shundoq ham zo'r ekanman-u, ishonch hosil qildim uchun diagnostikaga boring. Mana biznesingizni, brendingizni analiz qilib, undan 10 ball bilan analizingiz yaxshi chiqib ketasizmi? Yo, undan 1 bilan operatsion stolga yotmasangiz bo'lmaydimi? Bu mana shu ekspress chekaplar beradi. Shuning uchun men o'zimning tavsiyam, mayli gap pulidan emas, $100 chekaplarni prosta Dastxat bir joyga chekap yozasiz. Brieflarni bilan yuborishadi. Siz briefingizdan kelib chiqqan holda qaysidir loyiha bilan qiziq bo'lsa, tabriklaymiz. Siz 10 talik $100 dan grant sohibi sifatida chekapga 1 soat bizani vaqtimizni sizga bag'ishlaydigan
kontakt loyihasi, promokod kontakt yozib qo'ying. Kontakt loyihasi orqali kelganingizni bilishadi. Kontakt loyihasida nechta odam chekap yozadi. Chunki dastxat birri bugun birinchi soni kontaktda chiqyapti. To'g'ri. 10 tadan keyin promokod kontakt desa $100 beraman deyapti. To'g'rimi? Dastxat 01 ga kirasiz, chekap yozasiz, promokod kontakt yozasiz. Shunda bular biladiki, kontaktdan kelgan ekan, bularga yoqsa menga briefdan keyin. Prosta talab emas, boshqa emas, haqiqiy biznes egasi. Ular biladi kvalifikatsiya qilib. Keling, mana shu $100 bepulga biza samimiy kompliment qilaylik. Hasan akam oldida mas'uliyat oladi. Bir xillik gap pulida ham emas, $100 bo'lsa 100 ham beraman. 300 ligingizni ham, 500 ligingizni ham, 1000 ligingizni ham price'ini tashlab yuboring. Faqat saxirga emas, yurakka ham, pochkaga ham, onkologiyaga ham chekap qiling deydiganlar bor-da. Facebook, Telegram, Instagram, YouTube'ga chekap bitta xizmat. Uni patentlashiga analiz ikkinchi chekap. Yana uni vizualizatsiyasi uchinchi chekap. Chekaplarning ming xili borki, nimaga bitta qon topshirib, qaysi kasalga javob topishimizga qarab 200 mingdan 300 mingdan 3 milliongacha shot yozib beryapti-da, galichka qo'yganiga qarab. Ular ham shu galichkasiga qarab $100 dan $1000 bo'lgan chekapni, prosta $100 eng birinchi первичный chekapini qilib berishadi. Bugungi ko'rsatuv va haq hurmati. Endi bularni o'zlariga men haqqini sizlarga bergan chekap haq hurmati yo'da o'nlab, yuzlab manaqa grant orqali xuddi shunaqa podkastga bugun men gapirayotgan bo'lsam, ustoz deb diplomatik dastxat YouTube kanalida ular bataf. Na Telegram, na Instagram, na YouTube bor edi. Xudo xohlasa sizlar ko'ryapsiz. Nima xizmatlarni qilib beryapsizlar shu kecha kunduzda? Hozir asosan boshida o'sha mijoz xohishi nomdan boshlangan bo'lsa, nomni analizi chekap bo'ladi ustoz. Agar nom tayyor, men patent o'tkazganman, faqat rebrending qilmoqchiman desa, brendini chekap bo'ladi. Shu brend bo'yicha ketadi. Keyin uchinchisi o'sha patentga topshirish, agar patent ham kerak bo'ladigan bo'lsa, 3 yo'nalish asosan. Dastxatni misolda oxirgi etap patent ekan. Shunaqa. Dastxatni patentlab bo'lmaydi-ku. Men spesial sport qilaman, provokatsiya. Endi uni ko'rish kerak. Sabab o'zingiz boya aytgandek, unikal so'zlar, har doim foydalangan so'zlar qilib bo'lmaydi. Lekin shunaqa so'zlar borki, biz endi siz shakl katta o'qitdingiz ustoz. Ko'rib kelyapmiz, nomni ma'no jihatidan o'zgartirib topshirilsa, qabul qilish imkoniyati bor ekan. To'g'ri, chunki imzoni qilingan. Tushundingizmi? Bekorga aytmadim. O'zbek Stone loyihasini qildirganmiz. O'zbek toshlari mumkin emas. Tushundingizmi? Qilsa bo'ladi. Bekali dastxat deganda oxirida bir qanaqadir vizuali yoki dastxatda ikkitasi Pro Max paketimi? Ikkinchi masala o'sha любой narsani shundoq oldirishim kerak. Nechta, lekin tirikchiligim boshdan emas deyman. Dastxat loyihasi ham Hasan akam deydigan joyi bo'lsa, Hasan aka bir ko'rib bering desanglar, bularni ishini ikimiz chekap qilamiz. Yo yaxshi qilibdi, Hasan certified deydi-yu. Intel Inside. Halol sertifikati bormi deganda, infaktori e'tirof qilingan sertifikati bormi? Bular qilgan ishchi, bular zo'r baho berdi. Anaqasi bor, halol sertifikati bor degandek, Hasan certified versiyasini biz ko'ramiz, chunki ba'zida o'zimiz shogirdlar ham bizga portfolio uchun zo'r narsa qiladi. Keyin qarasam 10 ballik narsadan 6 ball, 4 ball, 3 ballik narsa. Mana xossalar bu hali mehr bilan yo mas'uliyat bilan qilmabsan, uyalmaysanmi deyman. Ha, dedi. Ya sen bilmayman bular menga kelib paftorni bu yoqdan sekin tanishligim. Pulni olding, mas'uliyat bilan mehr qilding. Hasan akam uringdagi certified uringda mas'uliyat bilan mehr bilan yondashsam, bo'ldi ustoz deydi. Chunki Hasan akam tavsiya qilganlardan 2 karra mas'uliyat bilan yondashki, o'xshamay qolsa, ertaga Hasan akam ikkinchi tavsiya qilmaydi deyish sani ham qo'rqsin, yo Hasan akam zo'r bo'pti desa, qo'rqmayman tavsiya qilsin degan umid harakatga solsin. Demak, patentlash keyingi faza. Patentlamasa nimani yutqizadi? Nima tahdid bor bugun? Asosan ustoz, masalan, bitta shunaqa keys bilan ko'rsatib bersam, bitta tadbirkor patent qilmasdan mahsulot olib kelib sotib, ancha shu mahsulotni tanitgan. Keyin bu yoqda sal shaqqaro tadbirkor sразу nomini patentlab olib,
сразу xat jo'natib через anaqa yuridik Antimonopoliya, intellektual huquq mulki bir narsa. shunaqa olib tashlang iltimos patentni o'tgan degandan keyin bu yuristlarga chiqib yuristlar bilan maslahat qilib yuristlar keyin olib berish imkoniyati topishdi sabab ikkinchi inson patentlashdan oldin 3 yil oldin foydalangan o'sha tarixlarini ko'rsatib sudga ariza yozib endi o'shanga ham vaqt ketdi energiyasi ketdi vaqtida qilmagan 100 so'mga qilmaganini 100 mingga ham ba'zida qilolmay qoladi. Shunaqa. Bu bizga qimmatga tushgan sizlar biznesingiz agar niyatingiz, ambitsiyangiz oxirida hali 10 ming dollar emas, 10 million dollargacha bo'ladigan rejalaringiz bo'lsa, bu yerda arzmaga mingni ekonom qilishingiz 100 ming, 1 million, 10 millionlab nima qiladi. Mana hozir bitta brend turibdi. O'sha brendning ismi boshqacha bo'lishi mumkin. O'sha boshqa brendni konkurent hamma boshqa pozitsiyalarga patentlab olibdi. Mana go'shti bu faqat bundan boshqa burgerini, lavashini, yana bir narsasini, boshqa ovqatlarni mumkin emas, faqatgina mamsi mumkin degandek, buni atrofdagi pabosh narsalarni konkurent qilyapti. Bu bechora konditsionerdan boshlagan, keyin bitavoy texnikaga o'tgan. Dazmolga, unga konditsioner o'ziga patentlab qo'ygan. Bitavoy texnikaga butun mana shu kolleksiyasida dazmolidan tortib, mana voziqa chistiteldan tortib, yana nima deydi, tefaldan tortib hammasini qilishim mumkin deydi. Menga berayotgan zavodda 250 xil pozitsiyasi bor. Men просто xadoyi konditsionerdan boshlaganda falonchi konditsionerlarni qilganman deydi, olib kirganman deydi. Bugungi kunda eng tajribali professional O'zbekistondagi nomer 1 chempion konditsionerchilarning kompaniyasida yuridik bo'limi yoki tam patentlash bo'limi nima deydi, uddaburon bo'limi departamenti hamma konkurentlarni boshqa pozitsiyalarni patentlab qo'ydi deydi. Biz ham majbur bo'ldik deydi, men buni neymini hozir endi aytmayman. Olib boshqa narsalarni urib chiqdik, hali bu narsalar tug'ilmagan bolalarimizni ham ismini brendlab qo'ydik deydi. Tug'ilmagan mahsulotlarimizni ham mana shu nomini qilib oldikki, o'sha narsani buncha o'rgatgan, 10 yildan ziyod o'rgatgan brendimizga hozir biz boshqatdan bitta brendga yana 10 yil umr sarflashga majbur bo'ldik. Shuning uchun kichikroq narsada yutaman deb, katta narsada yutqizmaslik uchun patentlang. Bu qilib kommunikatsiyasi e'tiborimni jalb qildi bu yaxshilikka. Chunki boyagi sport zalga o'xshab produktingiz nima bo'lsa bo'lar ertaga, bugun eng muhim narsa o'sha brending. DX biznes sovg'alar, ofis marketing, yaxshi kunlarda siz bilan birga. M-Factor muvaffaqiyat va mag'lubiyat omillari. M-Factor onlayn va offlayn ta'lim platformasi. Golden Lake xotirjamlik maskani. Centris Towers muvaffaqiyat markazi. Bular hammasi shiori, vizualizatsiyasi, stili, shrifti, o'sha boyga aytgandek sizni pozitsiyaningiz, xarakteringiz shu tamg'a bilan, shu ism bilan Inoyat Muhammad Hasan ismi bilan tug'ilgandan beri shu oxirgacha qabrgacha borgunimizcha shu narsani niyat qildikmi, bizni biznesga kirganda biznesimiz umri qancha bo'lishidan qat'iy nazar bugungi hamma yutuqlar shu tamg'aga, shu imzoga, shu dastxatga kapitalizatsiya bo'lib boradi. Demak, kapitalizatsiyani hali pulni qaysi plastik kartochkaga tashlaydingiz, balansingizga yig'ilib boravergandek, bu o'sha plastik kartochkangizni nimasiga o'xshaydi. Har safar qilgan ishlar, bu ham dastxat kompaniyasi portfoliosi, bu ham dastxat kompaniyasi portfoliosi sifatida 100 ta korxonaga, 100 ta brendga sababchi bo'lgan bo'lsa, dastxat loyihasini portfoliosi qilgan ishlarini qo'yadi. Facebookda ham, Telegramda ham, Instagramda ham bu meni nimalarim deydi, portfoliyom deydi. Shu ishlarni dastxat loyihasi qilgan ekan desangiz, siz ham kelasiz, menga mana shunaqa ish qiling. Xuddi men bu odamga dizayn qilib bergan ekansiz, bu odamga parda qilib bergan ekansiz, parda ishlar portfoliosini yo dizaynini olib keladi-yu, mana shu portfolio marketing deydi. Shuning uchun ba'zilar men o'ylaymanki, oddiy faqat mana shu boyga aytayotgan gap o'zi bitta 4 ta dona qismini qilganda qancha mavzu. Endi har bittasi haqida men o'ylaymanki, bugun shunchaki endi bular ham diplomatiya qilib turishibdi. Hasan akam mayli ko'proq bular aslida yetkazish kerak bo'lgan narsani, bularning foydalariga men bugun yetkazmoqman. Dastxat YouTube kanalida mana shu kameralar, shu nimalar sizlarniki. Keyingi suhbatlarda biz Hasan akam bilan
kontakt loyihasida bu mavzularni gaplashdik-ku. Endi bizani talqinimizda Hasan va Husayn gaplashganda Inoyat bilan Muhammad brieflar, zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Bu bobni nomi ichiga kirib ketdi, bobni nomi ichiga kirib ketdi. Yomon darajaga o'xshab bugun mana bular haqida gaplashamiz deb u narsani aytsa, siz brendingiz bularga o'xshagan kompaniyaga kelganda qaysi savollarga javob topish kerak? Nimalarga e'tibor bo'lish kerak? Ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег в голову попадет deydi-yu. Patentlamasang, hali ustoz otang deguluq, otangni gapiga kirmasang, onangnikiga kirasan deydi. Kiradiganiga kirib ketmagin. Manda qilmasang ham mayli, birovda qilgin degan tavsiyani bersanglar, keyin oxirida albatta har doim bugun Uslonagar Dasxatdagi Dasxat 1, Dasxat 2, Dasxat 3, Dasxat 5 yo Dasxat 15 degan yoki Dasxat 11 drop 1 deb 11-yanvarda, 15 drop 1 deb 15-yanvarda degandek promo kod qo'ysangiz, qaysi ko'rsatuvdan lead kelganini bilasiz. Mana bugun promo kod kontakt. Ertaga Dasxat ko'rsatuvida o'tda qilsangiz, har safar voucher berasiz, promo kod berasiz. Alisher Sayev, promo kod Umidjon Muhammadov, promo kod Lazzat Xan, promo kod Ibrohim Gulam, promo kod MLP, promo kod Centris Towers. Qaysi tadbirdan nechta klient kelganini promo koddan bilasiz. Shunda siz bilasizki, bu ish beryapti deysiz. Nima qilasiz bunga pul tikib? Mana biza kecha Golden Lake reklamasiga 100 dan ziyod kreativ oldi. O 100 dan ziyod kreativi eng ko'p prosmotr olganlari birinchi 10 kun ichida $50danmi, nech puldandir pul otib chiqdik dedi. Men 5 tasi biz tilib berdi. Qolganini mana shunga urib beramiz. Tushuntirdimmi? Mana o'sha metrika deydi. Sizda ham oddiy metrikangiz promo kod bo'ladi. Shuning uchun bugun azizlar promo kod kontakt. Har doim yozasiz promo kod kontakt. И Dasxat 1 loyihasiga promo kod kontakt desangiz ham yoniga check-up qilsangiz, ular sizlarga brief yo ma'lumot tashiydi. Sizlar to'ldirasizlar. Siz yoki Muhammad akam yoki jamoalari sizga Telegramda yoki telefonda aloqaga chiqadi. Sizni biznesingiz talaba bo'lmasa, bularga qadrli bo'lsa, o'zlari birinchi 10 ta o'zlariga ma'qul bo'lgan kompaniyaga grant e'lon qilishadi. Qolganiga yoki gap pulida ham emas. $100 bo'ldi, $100, 200, 300, 500 yo $1000 check-uplaringiz nima desangiz, sizga mehr bilan check-uplarni yondashadi. Endi check-upni 100ligi nima, 200ligi nima, 300ligi nima, 500ligi nima, 1000ligi nima? Buni sizlar o'sha Dasxat loyihasida o'zingizlarning kontakt formatdagi check-uplarni xilma-xilligini ochib berishinglarni tavsiya qilaman. Endi tushundim dedi. Men bu yerda hozir burgerga bordim, sizlar bilan kelishdim. 8 xil burger turibdi. Bunisi malchani 20 ka deydi, bunisi go'sht deydi, bunisi yana narsa deydi. Anonidan berdi omma. Bunisi 45 mingdan 75 minggacha burger turibdi. 75 ming eng qimmati zo'r bo'lsa kerak dedi. O'shani berdi omma. Tushuntirdimmi? Bir xil odamlar bu gap mingda emas. $1 million oborot qiladi. U xijolat qilib 100 dan ham olib kelmaydi. Yaxshisini berdi omma. 40 minglik burger turganda, 75 minglik turganda, muskalay shu 75 yaxshiroq bo'lsa kerak edi ommanda. Nima qilaman 40 minglikni riskga qilib. Shu narxiga qarab ham shu yaxshisini berdim. O'shaning uchun sizga tavsiya qilamanki, kimdir mingni o'ynab ishlatadi, kimdir 100 o'ylab ishlatadi. Shuning uchun $100 dan $1000 qo'rqmasdan biznesini kelajagi uchun o'zini diagnostika qildira olgan odam sizga ertaga yaxshiroq, chuqurroq назначениесini ham, исполнениесini ham o'zingiz qilib bera qoling deydi. Bugun aslida mavzular ko'p. Biz Infactorda yillar davomida olib chiqamiz, lekin nechida boshlaganimiz? 4da boshladikmi? O'sha 1,5 soat o'tdi-yu, undan 1 soat 25 minut Hasan aka gapirdilar deysiz. Bular nima mavzuni, yana 10 minut, 20 minut, 30 minut bugun kontakt loyihasi nima bo'lsa bo'lar ertaga Dasxatda. Lekin kontaktda men messenjlarimiz bor degan narsaga sizlarga men navbat bering. Xo'p, ustoz aytganingizdek kabi, bizlarni asonoy loyiha boshlashimizdan oldin brief dediku, buni
to'liqroq ochib berishimiz mumkin. Chunki brief bu biza mijoz hozir xatda turibdi, bizadan nima so'rayapti va ertaga biza qanaqa natija bera olamiz. Buni aytganingizdek kabi mundarija sifatida ochib ko'proq nimalarni beramiz, qanaqa savollar bo'ladi, bu savolga qanaqa javob bersa bo'ladi, bu savolga agar javob bera olmasangiz sizning holatingiz qanaqa, o'shadan kelib chiqib turib biza briefni holatini aniqlaymiz va nima bera olishimizni уже mijozga ayta olamiz. Уже mijozda umumiy представление bo'ladi, nima ola olaman, уже briefda hal bo'ladi hammasi xudo xolasa. Va shundan kelib chiqib biza уже narxlarni, qilolgan ishlarimizni, vaqtlarni belgilaymiz. Misol, naming xizmatimiz bizada 14 ish kuni maksimum. Brending, umumiy brending paketimiz esa 30 ish kunigacha qilib bera olamiz. Уже patentlash bu yog'i уже o'zini yo'rig'i bor. Ha, endi u ham 14 ish kuni kabi ketadi va shu standart yoki bo'lsam tezlashtirilgan paketlarda qilib bera olamiz. Bu ham kamida 3 oy yoki 5-6 oyga ham suriladi ba'zida. Ha, agar tezkorini tanlasa 1 oy ichida ola oladi, guvohnomasini hamma narsa yaxshi bo'lsa, standart bo'lsa 6 oydan so'ng oladi. Demak, bu shu brendingizni eng kichkinasi 1 haftadan 6 oygacha, 1 haftadan 1 yilgacha xotirjam bo'lgan paytda yechim qilib qo'yish kerak. Brending xizmatlari o'sha xillari ko'p, tariflari, narxlari nimaga bog'liq? Kimdir $1000 xizmatingizdan foydalanadi, kimdir 5000, kimdir 3000, kimdir $10,000 xizmatdan foydalanadi. Necha pulgacha pulini otiydi shu kompaniyami? Butun podключ. Men so'ragan va so'ramagan hamma xizmatlarni o'z turlarini aytib bering. Qarasam 20 emas 50,000 pulim bor. Men 50,000 pulim borligida boyga brendga o'xshagan, imzo brendiga o'xshagan, artel brendiga o'xshagan podключ hamma yechimni qilib bering desa, yana men so'ramagan, sizlar aytmagan qaysi xizmatlar borki, sizlarga men polni outsourcega topshira olaman. Asosan 3 ta paketimiz bor. Ustoz, birinchisida bu boya aytgandek full paket, brendni boshidan, brend asoslaridan boshlanadi. O'sha tadqiqot, pozitsiyasini aniqlash, o'zi tahlil qilish, check-up qilish, keyin brend asoslari, oliy maqsad, missiya va qadriyatlargacha yaratib beramiz. Keyin undan tashqari mijozlarimiz brend yaratildi, endi men qanaqa rivojlantirsam bo'ladi? Oson, boya siz tushuntirib bergandek, oson yo'li Instagramda rivojlanishdi. Instagram, YouTube, Telegram. Bizda asosan Instagram bilan Telegram nima deydi, platformalarida brendni yaratish, kanal, gruppa, profil ochish va u yerda Instagramda 3 ta post UTP'si bor, ya'ni o'zini unikal торговый предложенияsi sotuv bo'ladigan nima deydi, sifatlarni ko'rsatib beradigan postlar beramiz. Уже brend yaratilib bo'lgandan keyin oxirgi beradigan instrumentimiz bu rivojlanish. 3 ta postda target yoqib, bozorda o'zining pozitsiyasini уже mijozlarga yetkazib bera oladigan bo'ladi. Biz aytamizki, shu target orqali ham, masalan, bozordagi o'rningizga qarab $1000 dan $10,000, $100,000gacha Instagramdan mijoz olib kelsa bo'ladi. Ular gohida shu endi hayron qolishadi, realmi u aytayotgan gapingiz to'g'rimi? Biz buni faktlar bilan ko'rsatib beramiz. Bizda hamma bilgan fayllarimizni bitta faylda nima deydi, case qilib saqlab qo'yamiz. Men gapingizga ishonaman, negaki o'sha hamma gap beyniga tushish deyman. Mana aytmoqman, kecha shu bir haftaning ichida Instagramda bir 100 ga yaqin kreativi menga kreativlar degan gruppamizga oldi, 100 ga yaqin. Hozir bu hafta mana siz bilan 28-aprelda o'tiramiz. 8-may kuni bizning onlayn taqdimotimiz. 8-maygacha bilmayman, kamida $20,000, $30,000 faqat targetga 100 ta kreativga 100 xil narsa oldi. İçida Abror Muxtor Ali bilan ham oldi, Maqsad bilan ham oldi, Hasan aka, Husan aka, men o'zimdan bir 50 xil, Husan akadan bir necha xil oldi. Ustoz men bularga istil qildi. Kecha reklamamni ochgan, o'sha bugun Qirg'izistondan kirib, bilmayman, bir 300-400 mingdan o'sha PMJ olish uchun kvartira olishga 5-6 odam keldi. Chuvonsmi, Qirg'izistonda kreativ oldi, Qozog'istonda oldi, Tojikistonda oldi, Turkmanistonda oldi, Buxoroda oldi, Samarqand, hammasida bo'lyapti, Amerikada bo'lyaptiki, prosta hali nima deydi, yog'li sochlar uchun shampun deganda prosta shampun emas. Yoki qazg'oqli sochlar uchun shampun deganda o'shanaqa deb berishimiz uchun uni otini kreativ deydi. Ular 90% ishlamasa bittasi istilib olsa chiqib ketadi. O'sha to'g'ri kreativ olish, to'g'ri target yoqish,
to'g'ri bolli olish o'sha lidlarni beradi. Va albatta lida generatsiya o'sha AIDA aytgacha aytdim-ku, attention, interest, desire, action. Biz e'tiborni jalb qildik. Unda qiziqishni ortdi. Desire, kreativ o'zida bolalaringizni kelajagi va xavfsizligi dedi. Qirg'izistonda bilamiz, necha marta to'ntarishlar bo'ldi. Tojikistonda bilamiz, o'zbeklar, Qirg'izda o'zbeklar, baribir O'zbekistondagi o'zbeklar yo Toshkentda mana birday siz Qozog'istondanmisiz, Qirg'izistondanmisiz, Tojikistondanmisiz, Xorazmdanmisiz, Buxorodamisiz, Toshkent bag'ri keng. Toshkent hammani bag'riga olgan joy sifatida yetuvdik. Bu yoqdan Tojikiston, bu yoqdan Qirg'iziston. Qarang, attention, interest, desire. Oldimda e'tibor jalb qildi. Bolalaringning kelajagi va xavfsizligi. Biznesingizning kelajagi va xavfsizligi. Shu bitta trigger uchun keldim, akadot. Toshkent non shahri. U trigger, o'sha triggerlarning hammasi umid va og'riq. Kelajagi va xavfsizligi. Investitsiyaning kelajagi va xavfsizligi davom. O'zingizni kelajagingiz va xavfsizligi, chunki O'zbekiston hozir O'rta Osiyodagi eng xotirjam hudud. O'rta Osiyodagi. Va nafaqat O'rta Osiyo, SNGda O'zbekistondan da xotirjamroq hudud sanash qiyin bo'lib qoldi. Demak, xotirjam hududda, mintaqada markazi Toshkent, Toshkentning markazi Mirobodda xotirjamlik maskanida o'zi uchun eng muhim qaror qabul qilish imkoni bor desa, undoq qaradi. 8-may kuni batafsil bunga savollarga javob beraman. Shuna kanalga kiring dedik. 2 kun ichida bir 10 mingga yaqin, 5 mingga yaqin odam tarbiya orqali kanalga qo'shdi. Bu kanalga qo'shib oldingiz, endi batafsil shu haqida gaplashing. Xudo qalbiga solsa, interes kelsa, o'sha action qiyinlashtirmang, osonlashtirmang. Mana siz bilan qotgan ishimiz. Beryapmiz $40,000 narsa. Odamlarga bering, u keladi, nasib qilganmiz, aka joningiz sog' bo'lsin. Pulli mehnatim uchun olaman, kastim-shimga ham borib, aka menga tekin bering demaymiz-ku. Restoranga borib kofeni bepul bering demaymiz-ku. Shu narxi shunaqa ekan, kofedan joningiz sog' bo'lsin deymiz. Siz ham o'zingizni kofengizni samimiy dalolat qilgandek, xizmatingizni dalolat qilsangiz, "Voy, shunaqa zo'r xizmat, yaxshi yechim bor ekan, bilmagan ekanman" desa, brendingizning kelajagi va xavfsizlik. Kelajagiga shu patent, kreativ, target, bu narsani olib borsangiz, siz o'sha orqali bularni jalb qilgansiz, bu aytadiki, "Men jalb qildik-ku, menikini ham jalb qilishi mutaxassisligi. Pulni bersam, qilib bera olsa bo'ldi" deydi. Endi noto'g'ri kutuvlar haqida gaplashing. Brendga keladi, $100 beradi, $1000 beradi, xuddi bir brendim imzo bo'lib qoladi yoki akfa bo'lib qoladi deydigan noto'g'ri kutuvlarni qilmanglar. Bu $100 berasizmi, $1000 berasizmi? Ishlatsa tilla, ishlata olmasa tosh, brendga kelganda sizga pul bersa, logo bo'lib qolsa sotib olishib qoladimi? Baribir xaridor o'zi ham, tadbirkor o'zi ham harakat qilish kerak-da. Tushuntiradimi? Mana Central Towers degan nom qo'ysam sotilib qolmaydi-a? To'g'ri. Nimani kutib, nimani kutmay chiroyli brend bo'lgani bilan uni marketing alohida narsa, to'g'rimi? Bu sizlarning xizmatinglarni $100 ichida bu kirmayapti. Tushuntiradimi? O'sha odamlar bir xil, $3000 berdim, $1000 berdim, sotuv oshmadi dedi. Sotuv oshmaydi. Shunchaki chiroyli vizual. Bizning sotuvimiz orqasida alohida marketing. Marketing o'z ishini to'g'ri qilsa, sotuv bo'limi xizmat ko'rsatuv bo'limiga aylanadi, u отдельно promotion bo'limi. Lekin tamg'a, imzo, nimani promotion qilishingiz? Shu $100,000 promotionga ishlatibsiz-da, $1000, $3000, $300, $500, $5000 mana bunaqa narsa qilmasdan eski jiyan qo'lda chizgan dizayn bilan Shunaqa bo'lib qoladi. endi to'g'risida yoki boyagi Hoji akamni Rossiyadagi partneri brendini reklama qilyapti, $50,000 ketyapti-da, u sizni reklamangizdan keyin shunday olib kapitalizatsiya bo'lgan brend valyuni boshqa odamga beryapti. To'g'ri. Demak, bu boshqa. Nima noto'g'ri kutuvlar keladi, ba'zida xafa bo'lib ketasizlar shu mavzudan. Ha. Mijozlarning katta ko'pchiligi shu siz aytayotgan kabi chiroyli narsa qildim, ko'proq pul tikdim, bu o'zi sotib olib ketish kerak, lead olib ketish kerak, bu xato.
Nimaga xato? Chunki bu biza vizual yaratib bergandan so'ng uni orqasiga pul tikish kerak bo'ladi. Ya'ni reklama siz aytgandek Biza qilsak qilmasak ham baribir pul tikishadi. Boshqalar qilsa ham pul tikishadi. to'g'ri. Pul tikish kerak bo'ladi va shuni orqasidan status paydo bo'ladi. Ya'ni misol Centris Tower'ni orqasidan katta summa tikilsa, o'sha odamlarning esida qoladi va shuni orqasida qandaydir bir vizual paydo bo'ladi miyasida-da. Ko'p ko'raversa shu narsani va zo'r narsalar bilan assotsiatsiya bo'lsa, vizual ko'rsa, boshqa qilsa, o'sha odamning miyasida qolib ketadi va odamning miyasida qoldi degan gap bu o'sha lidga aylantiradi. Ko'pchilik mijozlarimiz shu chiroyli nom bo'lsa, jarangdor nom bo'lsa, bo'ldi, bu o'zi olib keladi. Yo'q, bu brendning asosiy maqsadlaridan biri marketing xarajatini kamaytirib berish. Uni nolga tushirish emas, faqat kamaytirish. Chunki nom qanchalik darajada oson, esda qolarli bo'lsa, mijozga yanada ko'p darajada singdirish shart bo'lmaydi. Misol 2-3 ta reklama qiladi, ajoyib qilib, уже esda qolib ketadi. Uni esiga solib qo'yish uchun ko'proq pul tikish shart bo'lmaydi. Bu oson yoki bo'lmasam esda qoladigan nom bo'ladigan Dastlabki o'xshab. dastlabki o'xshab. Yaxshi ham bitta nom qoldi. Mana azizlar, sizlar bugun ko'zingiz oldida Dasxat brend yaraldi. Bugun biz afsuski, yana bir marta aytaman, kommentariyada yozing. Gapirtiramiz dedik, gapirishimizga to'g'ri keldi. Lekin biz bilan birga siz Dasxat loyihasini tug'ilishini guvohi bo'ldingiz. Dasxat brendini tug'ilishini. Lekin brendni hozir eshityapmiz. Endi 3 kundan keyin Dasxat. Qanaqa Dasxat? Dahshat Dasxatmi yo anti dahshat Dasxatmi? Takshive Dasxatmi? Uni vizualizatsiyasini yangi ismga ega bo'lgan Unique loyihasi, brending loyihasining o'zini mualliflari o'zini hali Sapojnik без сапог deydi, Dasxat degan brendini qanaqa vizualizatsiya qilganini ko'ramiz. Dasxatni biz tasavvur Facebookda, Telegramda, Instagramda, YouTube'da, vizual kitobda Dasxat deganni qanaqa stilda tasavvur qilamiz. Uni brend xarakterini nima dedingiz? Brend xarakteri dedingiz, boshida brend pozitsiyaning. Brend pozitsiyaning Dasxatniki qanaqa brend pozitsiyaning? Hozircha endi unitni asosan bizada nom bo'yicha pozitsiya olganmiz. Hozircha nom bo'yicha deb turamiz ustoz. Mana Dasxatda asosiy pozisioner tovari naming bo'lyapti. Prosta bugun vizual namingni ichidagi boyagi brend pozitsiyaningi man biznes egalarini unikal Dasxatga ega bo'ling, unikal nomga ega bo'ling, unikal tasavvurga ega bo'ling degan xizmatini, sizni unikalligingizni, tasavvur xizmatlaringizni taklif qilaman yoki odamlarni o'z nomiga, o'z Dasxatiga ega bo'lishiga yordam beruvchi kompaniyaman degan narsa bularni pozitioning. Siz bularga kelsangiz nima olasiz? Brendingizni kelajagi va brendingiz xavfsizligiga savolingizga javob topasiz. O'z Dasxatingizga ega bo'lasiz. Bo'ldi, o'z Dasxatingizga ega bo'ling, bularning hattoki slogani bo'ladi, shiori bo'ladi. Nimaga desa, mani oldimga kelgan odam o'z brendiga, o'z Dasxatiga, o'z unikal ular haqidagi tasavvurga ega bo'ladi. Ular haqidagi tasavvurga ega bo'lish uchun bularni ko'rganda o'sha tasavvurga ega bo'lishingiz kerak. Agar siz bular haqidagi tasavvurni, bularni brendida, bularni brend pozitioningida ko'rsa, xuddi shunaqa oshdan mangam qilib ber degan narsaga javob topsangiz, demak haqiqatdan ham o'zingga Xudari Murod bildingizki, o'zing qurgan joyda o'zing yashaysanmi? Albatta yashayman deydi. O'zing sotadigan xizmatingni o'zing foydalanganmisan desang, albatta foydalanganman. O'zing boshqa odamlarga xizmat ko'rsatganmisan desa, ko'rsatgan. Dasxatga o'xshagan yana kimlarga portfolio qilgansan desangiz, ular bugundan boshlab Facebook, Telegram va Instagramlarda o'zlari kimnidir xizmatini qilib berishgan bo'lsa, o'sha brendlarni tahlilini qilishadi. Hasan akam keluvdi yoki Husan akam keluvdi yoki mana uyim joyim loyihasi keluvdi. Bizga tezak qo'ydik, 2 xil yechim qildik. Zadacha qanaqa qo'yildi, brief. Teze nima edi, kutuv nima edi, biz nima qilib berdik? Keyin buni ishlatdimi, ishlatmadimi desa, ishlatmadi. Nimaga ishlatmadingiz? Biroq qilgan mehnat. Chunki men bu yerda nima qildim? Hatto Hasan akam va bizani keysda uyim joyim degan loyihani sokin qalbga o'xshab ishlatmasligi uchun uyim joyim loyihasi akasi YouTube'da, Facebook'da, Instagram'da,
Telegramda kanali borligini men chekab qo'ygan. Demak, chekab qildirishim kerak. Bir oy oldin sizga bir oy ishga, uyga vazifa bergandan ko'ra degan savolni bular qiladi. Aka, hayot yaxshi o'rgatadi. Sal qimmat oladi, ani korobkachiga o'xshab. O'shanaga Golden Lake, Golden Page degan loyihani egasi o'zimiz do'stimiz. Mana qo'rqmay aytaman. O'shanaga Color Page degan loyihani qilgan, 1 yil qilganda Golden Page loyihasining asoschisi biz bilan Amerikaga birga borib kelgan odam. Yo Yaponiyaga birga borib kelgan. O'shanaga mazda tahdid ko'rdim, necha yil ishlayman deganda Color Page'ni patentlab qilib xat bergan, mana buni ishlatishga haqqing yo'q degan. Begona kerak emas. O'zi bilan bitta safarda borib kelgan. Leyla degan do'stimiz, Kalumda bor alamim menim dedi. O'shani o'zi vijdonsizlarcha necha yil ishlayman, masalan, konkurent ko'ryapman. Men patentladim, men maksimum sizlarga kompensatsiya beraman. Golden Page'da bizga reklama qo'yasizlar. Endi necha yil ishlab bu biznes, men ko'ra olmadim sizlarni, zo'r bo'lganinglar degan gapni qabul qilamiz. Bundan 10 yil, 15 yil oldin, hali ham uxlayotgan paytda. O'shanaga 1 yil Color Page qilib, Цветной bilan Golden Page bilan Yellow Page biza o'shanaga Цветной versiyasini Golden Page qilgandi. Color Page qilgandi. Men seni tahdid ko'ryapman, sen shu o'zida chopaman deb o'shanaga $100 patentga ishlatmagan puli 1 yildan ziyod Color Page degan bizsini bir kun ichida bitta xat bilan vijdonsizlarcha yuristlari, buxgalterlar bilan kelib qilsin ekan degan. Bilaman, ko'raman, bunaqa bo'lsa aytsan, hozirga vijdonsiz nima meni hamma joyda aytsan, Hasan, menga qilgan ish hurmati 10 yildan keyin, 20 yildan keyin og'ayning, o'rtog'ing, do'sting bitta dasturxonda yegan, ovqat yegan, nima deydi, lagandoshing deydimi? Hamtabog'ing. Shunaqa ish qiladigan zamonlar ketdi. Shuning uchun biznesning kelajagi va xavfsizligi uchun bugun ehtiyot bo'lib, mana shunaqa mutaxassislarga murojaat qilsangiz, hayot yaxshi o'rgatadi, faqat qimmat oladi va bular shunaqa narsani tahlil qilish uchun shu sohani kuychisiga aylaninglar. Bu joydan foydalaninglar. Da to'g'ri bir kunda kelmaydi. Lekin siz bugun 10 ta bo'lsa ham, 5 ta bo'lsa ham mamno gapirib Facebook, Telegram, Instagram, YouTube'da qo'ysangiz, kechagidek bizning tadbirga kelganda Dasxat YouTube kanaliga, Telegram kanaliga, Instagramga o'tsanglar, biz kechagi podkastimiz jarayonida gaplarni qo'yib bordik desangiz, undan keyin yana tegida Dasxatga birga kirganda chekapga yozgingiz. Aka, mabodo $100lik promo kodli narsalaringiz bo'lsa, hamma $100 desa kelaversin. Bizning egasi hatto menga ham yoqadi. Kimdir menga $100lik fitnessga bo'lsa ham, $100lik Dasxat loyihasidagi auditga bo'lsa ham kompliment bersa, hatto bizga yoqqanda, maylimanki, sizga ham $100lik bepulga ekspress chekap bo'lsa yoqarmidi? Yoqmasmidi? Izohlarda yozib qoldik. Inoyat aka, Muhammad aka, ham uzr so'rayman, ham rahmat aytaman sizlarni gapirtirmaganim uchun. Lekin keyingisida nasib qilsa yana o'ylaymanki, bu birinchi oxirgisi emas. Boshqa loyihalar doirasida ko'ramiz. Bugungi suhbatdan ko'ngil to'lmagan jihatlarni ochaylik. Nimalardan ko'nglimiz to'lmadi? Bir chekkadan boshlaydigan bo'lsak, menimcha shu brend pozitsiyani chuqurroq kirishimiz mumkin. Undan so'ng briefga o'tishimiz mumkin. Briefni o'zi ham уже ko'p seriyalarni olsak bo'ladi. Bo'ldi. Demak, men bu narsani bekorga aytmayapman. Dasxat YouTube loyihasida bular menda ko'ngillari to'lmagan jihatlarni sizlar YouTube'da Dasxat YouTube kanaliga obuna bo'lasizlar. Dasxat Telegram kanaliga, Dasxat Instagram kanaliga, Dasxat Facebook kanaliga obuna bo'lasizlar. Bular mana shu yerda hattoki hozir men tugagandan keyin Hasan akam gapirtirmadilar degandan men bilan o'zlari ochib borishadi. Men siz bo'lsam, chunki men 4.5 da boshqa zaklat oldim. Buni ochsanglar bemalol imkoninglar bor. Mening imkonim yo'q degani, hozir bizdan keyin qanaqa podkast syomka qilyapmi? Nechida? 5. Bo'ldi. Demak, bugunmi ertami shu yerda bo'lsa, 5 dan keyin nechida? 7 da tugaydimi? Boshqa syomka qilyapmi? Bo'ldi, 7 gacha blo'jan qilib, tahlil qilib, Dasxatni o'zlarini birinchi xuddi shunaqa ekanlari, san belga tepasan, men oyoq ko'raman, Hasan akamiz degan versiyani Dasxat YouTube kanalini birinchi ko'rsatuv sifatida aytib berishadi. 7 gacha blo'jan qilib, aylanib, dam olib qolishadi. Uni olib olasizlar, sразу do'st pasatga chiqarib, keyin o'zlari YouTube kanallariga birinchi zapiska qo'yishadi. Sizlar bo'lsa bu savollarni
Dasxat YouTube kanalini birinchi sonda ularga ochasiz. Suhbatdan ko'ngil to'lmagan jihatlar juda ko'p. Nimadan ko'ngil to'ldi bugungi suhbatimizda? To'lgani ustoz avvalroq chaqirgan uchun rahmat, hurmat qilib. Biz ham boshimiz osmonga yetdi. Vaqt ajratdingiz, vaqtingiz bilamiz. Siz bilan masalan ko'pdan beri aloqa qilamiz. Har bitta vaqtni tejab ishlatganingizni ko'ribman, o'zim ham xulosa qilyapman. Shu menga shunaqa vaqtingizni ajratganingiz uchun Alloh rozi bo'lsin, xursand bo'ldik. O'rnimiz juda to'ldi. Sizdan nima to'ldi? Akamni gaplariga qo'shilaman, odamlar katta rahmat bu shunaqa podkastga chaqirganingiz uchun. To'lgan temalarimiz shu asosan patent masalasi bo'yicha bo'ldi va naming masalasi ochildi. Endi bularni Xudo xohlasa yana chuqurroq qilsak, inshaalloh hammaga qiymatli bo'ladi. Azizlar, siz bugungi suhbatda nimadan ko'nglingiz to'lmadi va nimadan ko'nglingiz to'ldi? Albatta izohlarda yozib qo'ying. Dasxat loyihasi jamoasiga Dasxat nomi sizni fikringizcha yarashadimi yo bundan zo'rroq nom munosibroqmi? Albatta qo'ying. Bu shunchaki yakuniy bugungi suhbat jarayonida tug'ilgan naming va рабочий название. Hali men Apple legendasida ham eshitganmanki, shuncha variantni berishdiki, agar bundan zo'rroq naming topolmasam, shu ishlab turgan olmani рабочий название qilib bo'lsa ham qo'ygin degan legendasini ham eshitganman. Mana рабочий название bilan boshlaydi. Bundan zo'rini topolmasam, shu olmani qo'yasan, shu ishlab turgan logo qo'yasan, shuni keyin ustida ishlaysan degan deyishadi. Qarang, bu ham legenda-da endi. U bechora yeb turgan olmani рабочий название qo'yaman, logo ichida ishlagan narsa mana shu olmani qo'ygin deb, o'sha ishlangan olma va yeb turgan olmani рабочий название deb dasxat deb qo'yamiz. O'shaning uchun ba'zida aytamanki, idealni boshlamagandan ko'ra, idealni bo'lsa ham boshlang. Perfeksionizm ba'zida yaxshi, ba'zida zararimizga ishlaydi. Чем idealni не начали, не idealni bo'lsa ham ishlang. Chunki mana не idealni bo'lsa ham рабочий название unik bilan kelishdi. Alternativ naзвание tamg'a dedik. Tamg'ani namingida masalan nima ko'rdimda, shu imzo, dasxat, boshqa narsa joyida ko'z oldida tug'ildi va dasxat degan рабочий название bilan YouTube, Facebook, Telegram, Instagram ochilsa, любой yerda dasxatdan zo'rroq chiqsa, dasxatdan zo'rroq bo'lib ketadi. No, maylimaga pastida Unique Branding agentligi yuridik firma sifatida ham qolaveradi. Hozir yuridik firma sifatida Unique Branding agentligi turibdi. Bo'ldi. Perfectum Mobile yoki Usel. Haligacha o IP Coscom turibdi. Oldin o IP Coscom ham kompaniyani oti bo'lgan, ham brend oti bo'lgan. Tak что sizniki o Unique Branding agentligi tursa ham bu turaveradi. Unique deb bilganlar nima qiladi? Biz kecha yana bitta Centerspace'ga yoki yana yuridik firmani ham qiluvdik. O'sha yerda ham shunaqa qildik. Ba'zida yuridik firmani oti boshqa, brend oti boshqa bo'lishining pluslari ham bor. Ular haqida, strategiya haqida balkim keyingi suhbatlarda nima qilamiz. Bular ochgan podkastda qaysi mavzularni ochirishni tavsiya qilasiz? Sizni biznesingiz brendiga oid, strategiyasiga oid, logolarga oid, sloganlarga oid, namingga oid, kommunikatsiyaga oid, yana boshqa patentga oid, brieflarga oid qaysi savollar bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Shu mavzularni ko'taringlar deb yozinglar va kelajakda brendingni zo'r qilgan, yaxshi qila olmagan odamlardan qaysi qahramonlar bilan suhbat qilishni tavsiya qilasiz, ularni ham izohlarda yozib qo'ying. Azizlar, rozi bo'lasizlar. Samimiy aytmanda gapirtiraman dedim, lekin meniki bo'lsa mana shunday qilardim degan ham o'zimni nimam, yutug'im ham, kamchiligim ham shu. Bularni bitta biznes jamoasi bo'lsak, mana shu mesajni bugun kontakt orqali bularni nomidan mas'ulga yetkazardim degan narsa qalbimga kelganigina uchun bugun ulashdim. Lekin dasxat loyihasida bularni o'zingiz uchun kashf qilib, qolgan joylarni ochishga imkon bo'ladi. Azizlar, Xudo xolasa keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Inoyat aka, rahmat. Rahmat aka, rahmat.